Satıçilerden dəzmal, tokuçilerden gəzmal Dəzmalı gəzmal, ərçəyü, bərçəyü, zəncürü, əncürü Şimdiyi, çinliyi, közəyü, bu zək olumdə Yələlə baba, yələ Münis Ərizayevani közdən yaşam çıxıb getdi Dengə qoy səbərini, birmə birgə basardım Kəttər ağır əsbab geyir tillərdən asardım Zaman kütərməz, ləkin məyli yakın barməklər Əssəlamu aleyküm Qibətçilər xorməklər Kör satıb, pül ya satıb alın gən, birinci oran məlum bir şey kim alışı Ay seni zərif, xızıq zərif, tel kimi O qəlbimə axır mənim sel kimi Yoxdur gözəl bacıda bu ay sel kimi Qaran filin dürəy, hanın dürəy sel Bacılı qızdım səlmanın dürəy sel Qayt hakim nə oğlu? Bu dərəcədə tez kötərilib kiti yaptı. Mən məhələlərdə əkə 8-ci sınıflı, 9-ci sınıflı gündə. Birinci kursdayım, qatıq gəldi, əncir gəldi dedi, bəqir yürgən bola məndi. Mənə şundaq, mənə şundaq. Snickers qəndi var o, şikələt. O şənər səni bir üyü ap kəsi, şündə toruya bulardı, dört dəfərsən ki, bir xil bulardı da. Səni mən uşaq vaxtı acıləmişəm, bilməmişəm Elə də indi niyəcəm, ozuma gelməmişəm İndi az günə səxnədə şuna qədər cəncəl olub getib qaldım Mən çıxıb getdim, mən buldu, çıxmıyım mən səxnə gəldim, çıxıb getəmədim Zapyonu yuməşsin, zəkayfu yuməşsin Zapyonu yuməşsin, zəkayfu yuməşsin Pab, putra, pax, milin, qız, nu, az, qəşim Edəm, rosa, qayb, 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 qayb Əcəm, göz yaşıb gedər gən kəs. Əyo, əytəlməsək əmə şikiləyək bunu. Əssəlamu aleykum, etibarın gəl, mərkəzdə İntiru TV kanalı, həmdə Firuz Muhammad. Əssəlamu aleykum. Əvələm, əssəlamu aleykum. Səlamət məsiz? Rəhmət, xudaya şükür. Fərqanələrdən ki günçə çərçəb qəmərizmə? Yox, çərçəş bulmadı, əndi biz... Ayım, köp uzağa yol görgən insan biz. Çərçalı, yox, yaxşı ki, valdik. Zor. Elyor Bek, əndi sizni cürəyəm köpçilik tənişikə şübxəmiz yox, ləkin mabada bittik ki, adamla tənəməsli gəyəm münkun. Kəlin, sizni şu tənişirişdən əvvəl, səqildə bir gəp sözlərdən əvvəl, sizni bugün kündə həmməgə tənətə etkən desəyəm bolədi, qoşıqdan başəsək. Xab, bolə. Bugün doğru sözüm bir maza qılıb qoşığı eşitiş üçün çəkirdim də sizi. Və cüri köp kuzatı üçülərimiz bir maza qılıb dam olsun deyən maqsəddə Elyor Bek bugün bizi mehmanımız. Sudan kütərdim közə, közə də altın qozə Sudan kütərdim közə, közə də altın qozə Közə yuqozə qolumdə, yələlə baba yələ Közə yuqozə qolumdə, yələlə baba yələ Satıçilərdən dəzmal, tokuçilərdən gəzmal Satıçilərdən dəzmal, tokuçilərdən gəzmal Dəzmalı gəzmal, ərçəyü, bərçəyü, zəncürü, əncürü, şimdiyi, çinliyi Közə yuqozə qolumdə Yələlə baba yələr Dəzmalı gəzmalar çəyü bərçəyü zəncürü əncürü Şinliyi kinliyi közə yuqozə qolumdə Yələlə baba yələr Çupallardan ayran, qızarlardan rayxan Çupallardan ayran, qızarlardan rayxan Ayranı rayxanı dəzmalı gəzmalar çəyü bərçəyü zəncürü əncürü Şinliyi kinliyi közə yuqozə qolumdə Yələlə baba yələr Ayran ürək, hanı dəzmalı, gəzmalar, çəyü, bərçəyü, zəncürü, əncürü, şinliyi, çinliyi, gözəyü, qozəyət qulumdə, yələlə, baba, yələ. Tağacan tam, yəqərən tam, ingizdən su tam yap, yəngəcan xəmir qarıb, təndirgə alav, yox yap te, alav, yox yap te, alav, yox yap te. Dərdin bilib, oləmən kilgən sağ üçün qab yoxdur Mən durub xəm sayəngiz qızını bayyə sat yoxdur Bayyə sat yoxdur Bayyə sat yoxdur Şəşəşəşəhal cəmalım, təcəcəl cəmalım Lələlələ bir şərabi, zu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 
Açılı kızdım Selman'ın Duraysel, güzel kızdı güzel hanım Duraysel. Açılı kızdım Selman'ın Duraysel, güzel kızdı güzel hanım Duraysel. Aysel zarif kızı zarif terkimi, o kalbime akır benim selkimi. Yoktu güzel bacıda bu ay selkimi, karanfilim Durey hanım Duraysel. Açılı kızdım Selman'ın Duraysel, güzel kızdı güzel hanım Duraysel. Qarsaklar, davomli, davomli qarsaklar. Rahmat. Juda ham zo'r. Yuragingizga gap bo'lishi mumkin emas. Ilohim davomli bo'lsin. Endi hozir mana kuzatuvchilarimiz ham o'zlarini xolis fikrlarini yozib qoldiradi degan umiddaman. Juda ham zo'r qo'shiq. Assalomu alaykum azizlarim, mehribonlarim. Sizlarga faoliyatimizdagi eng muhim bo'lgan bir yangilikni ma'lum qilmoqchiman. Bir qismini ma'lum qilmoqchiman. Biz bilasiz, xabaringiz bor, o'tgan yili Intro TV kanali 1 million obunachi yig'ishga muvaffaq bo'ldi va bizga bundan 7 oy muqaddam Amerikadan, ya'niki AQShdan YouTube bosh ofisidan mana bundoq tilla knopka keldi. Biz buni hali ochmadik, chunki bizni bu bilan bog'liq katta rejalarimiz, niyatlarimiz bor. Kanalimizni endi ochgan vaqtimda niyat qilgan edim, xudo xohlasa kun kelib kanalim 1 million obunachi yiqqan vaqtimda o'zimni eng yaqin kuzatuvchilarimga juda ham ko'p qimmatbaho sovg'alar beraman deb niyat qilib boshlagan edim. Allohga behisob shukrlar bo'lsinki, bugun kunga kelib kanalimizni 1 million 200 mingdan ortiq kuzatuvchilari bor va albatta sizlar qimmatbaho sovg'alarga munosibsiz deb o'ylayman. Xo'p, ushbu sovg'alarni siz qanday olishingiz mumkin? Buning uchun albatta bizni Instagram sahifalarimizni tomosha qilib kuzatib boring. Xudo xohlasa 1 oy 40 kun ichida ushbu sovg'alarni qanday tarzda olishingiz mumkinligi haqida ma'lumotlar berib boramiz. Instagramda Feruz Muhammad hamda Intro TV kanalini intervyu sahifalarini muntazam kuzatib, ularga obuna bo'lib qo'yishni unutmang va bizni doimiy o'sha har doimgidek qo'llab-quvvatlashni esdan chiqarmang. Barchangizni boringizga shukrlar bo'lsin. Salomat bo'ling. Ushbu sovg'a sizga bizga muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin. Rahmat kattakon. Rahmat. Xo'p, endi o'zingizni tanishtirsangiz. Men Elyorbek Melibayev, Farg'ona shahridanman. Yoshligimdan shu san'atga bo'lgan qiziqishim mana nima deydi, haqqoniy agan deydimi? Shu yillar davomida o'zimiz yo'nalishimizni qidirib topib, mana endi menimcha deb o'ylayman, sal bo'lsa ham bir o'zimga muxlis qilib masalan yo'nalishimni topdim deb o'ylayman, lekin bu degani bo'ldi, shu yerda qoldi emas, hali davom etamiz, xudo xolasa. Men Farg'ona shahar muzikal maktabda o'qiganman yoshligimda 5 yil. Nechanchi yil tug'ilgansiz? Yaqinroq tanishtiring o'zingizni. 2001 yil 30 aprelda Farg'ona shahrida tug'ilganman. 21 yoshdasiz. 21 yosh, aha. Oilada 4 farzandmiz, 4 o'g'il, 2 akam, 1 ukam bor, 3-chi farzandman. San'atkor yo'q. Bitta men shu yo'nalishga qiziqib. Endi biz oilada muhit shunaqa bo'lganki, bir Ozodbek Nazarbekov ustozimizni qo'shiqlari yoki boshqa bir san'atkorlar qo'shig'i ketsa, zukini baland qilardik-da televizorda shu eshitib, mazza qilib shu yoshlikdan quloqqa shu o'rnagan ekan. Shu yo'nalish menga yoqib, shu san'atga kirishimga shu sababchi bo'lgan. Ota-onangiz nima ish qiladilar? Otamlar maktabda o'qituvchi, oddiy ishchi. Onamlar tikuvchi, shunaqa bir oddiy oilani farzandi. Akalaringiz nima ish qiladi? Akalarim, katta akam bir Farg'onada restoran bor, o'sha yerda barmen. Shunaqa ish qiladi. Kichkina akam Surxondaryoda harbiy. Endi ukam hali maktabda o'qiydi. Men bu yoqda Toshkent davlat san'at va madaniyat institutida o'qiyman. Qaysi fakultetda? Ashula varaqs. Zo'r. Xonandalik yo'nalishida. Artist loyihasi sabab biz sizni bildik. Zo'r TV kanali sabab. Unga yetib kelish qanaqa bo'ldi? Yetib kelish juda ham qiziq bo'ldi. Biz artist loyihasi mana pandemiya sababli uzoqqa cho'zilib ketib qoldi. Birinchi kasting e'lon qilinganda men birinchi xabar topdim, Ozodbek Nazarbekovni ijtimoiy tarmoqda Instagram sahifasida ko'rib qoldimda e'lon berilgan. Keyin men kanallarni topdim, o'sha artist loyihasining kanalini. O'zimni videomni jo'natdim.
videomu jo'natganda qabul qilindi dedi-da. Oradan bir 5 yoki 6 oy o'tgandan keyin bizga aloqaga chiqishdi. Shunaqa qarz loyihasi syomkasiga taklif qilamiz. Siz 30 50 taliga kirdingiz dedi. Ha 50 ta odam bo'ladi. 50 ta boshda odam juda ham ko'p bo'lganda endi men bir ironcha qo'shiq aytgandim birinchi kastingga. Ularga yoqdi-da kastingga chaqirishdi keyin. 50 talik ichida. 50 tadan endi 15 tani saralab olish kerak. Bordik haligi joyda endi shunaqa professional insonlar ko'p. 50 tani hammasi haqqoniy, haqiqiy tanlangan insonlarda. Yevropacha usulda ham bor, inglizcha qanaqa usul bo'lsa hammasi bir o'ziga yarashib san'at kuchli bolalar. O'zim tengqur mendan katta akalar. Endi haligilar ichida men to'g'risi biror marta konkursga qatnashmaganman. Ikkilandim boshida qaysi qo'shiqni aytsam ekan, endi o'tishga o'tib oldik, qanaqa qo'shiq aytaman dedim. Keyin o'sha Mirzo Oqtaka degan bir akamiz bor, artist loyihasining prodyuseri. Aka aytdiki, uka dedi, Yalala boboni aytganimda ushdagi ko'pchilik qarshi bo'ldi, bu qo'shig'ingiz bu kichkina asar. Keyin men o'zim ham hayajonlanib ketdim, nimaga batta hamma rostdan Yevropacha, inglizcha kuchli qo'shiqlar aytyapti-da. Men bu Yalala bobom va muzikalnikda o'rganganman, 4 yoshimda bu bo'lmasa kerak dedim-da, shunday fikrimni o'zgartirdim, ironcha qo'shiqni aytadigan bo'ldim. Bu 4 yoshingizda o'rgangansiz? Ha, yo'q, 4 yoshimda emas, muzikalnik maktabda 4 sinfligim. 4-chi sinfda, ha. Shunaqa. Hisobda olgandek, maktabda 7-chi sinf bo'laman, shu yoshimda o'rganganman. Keyin haligi joyga chiqdim-da sahnaga, o'sha progon bo'lyapti, katta progon, 50 tani hammasini yiqqanda qo'shiq aytdim. Bu qo'shig'ingiz bo'lmaydi, o'zgartiring deyishdi, ironcha qo'shiqni aytsam shunda qoling dedi. Xo'p dedim-da, ertasi kuni o'sha syomka keldi-da, qo'shiq aytdim, gitaraga kolonka tushmayapti. Xullas ovoz eshitilmadi gitaraning haligi joyda. Ey dedim, kecha ishlagan narsa, vaqtda hamma san'atkorlar qarab turibdi, bitta mani shuncha kutdi, 10 minutcha kutib qolishdi. Keyin haligi endi ozgina sahnada shunaqa janjal bo'lib ketib qoldi, men chiqib ketdim, men bo'ldi, chiqmayman sahnaga dedim, chiqib ketaman dedim. Sahna ortida keyin o'sha prodyuser aytdiki, Elyorbek chiqing siz. Hozir sizdan oldin ikkitasini qo'yib yuboraylik dedi. Ikkitasidan keyin siz chiqasiz. Xo'p dedim, kutdim. Endi haliga bir ikkitasi chiqquncha xayolimda ming xil xayol o'tdi. Bir bilmadim, jahlim chiqib ketganigami. Ey dedim, bu eronchi qo'shiq emas, men g'irt o'zbekcha qo'shiq aytaman. Chut, hamma inglizcha qo'shiq, yevropacha qo'shiq aytyapti. Men o'zbekcha aytib chiqaman dedim. Yalala boboni aytyapman. Endi hatta o'tirgan muhitdagi muxlislar shunaqa baqir chaqir qilyapti. Naushnik yo'q, primo eshitib turibman hammasini ovozini, baqir chaqir Yalala boboni boshladim. Hamma hayron, Mirzo Oqtaka, hamma hayron, nima bu qo'shiqni boshlab yubordi yana. Boshladim, o'sha yarimidan hamma baqir chaqir qilyapti-da texnikali. Keyin haligi joyda improvizatsiya bo'lib ketdi, orqasidan mana Tog'ajon tomga qarang o'sha qo'shiq. Keyin undan keyin yana to'xtagim kelmadi, Ozarbayjoncha qo'shiqni aytib oxiri bir yarmiga kelganda Munisaga qarasam shu hayratda o'tirgan ekan hamma san'atkorlar. Keyin o'zimga qanaqadir boshqacha energiya oldim haligi odamlarni ko'rib. Keyin davom etdim mana xudoga shukur. O'sha narsa bir yomonlik orqasidan ham xayrli bir qanaqadir hikmat bor ekanda, shu narsa bizni ancha tanitib berdi. Qoyil. Demak, o'sha yog'ini sahnani o'zida hozir biz eshitayotgan qo'shiq paydo bo'lgan. Improvizatsiya bo'lgan. O'sha yog'ini o'zida. Bu avvaldan bir reja qilinmagan. Yo'q. Faqat o'sha Yalala bobo qismi bo'lgan xolos. Men faqat Yalala boboni aytaman-da, u 1 minutga ham bormayapti, 1.5 minut bo'layapti. Minutga ham odamlar baqiryapti, davay bosib olay o'zimga o'zim, motivatsiya bo'lib ketdim hali odamlarni ko'rib. Endi hali sahnada tursak shunaqa ekanda, maza qilganimdan ham orqasidan papuri bo'lib ketib qoladi, endi bunaqa darajada ketadi deb o'ylamagandim, mana xudoga shukr ancha. Albatta. Nimaga janjal bo'ldi sahnada? Apparat tushmay qoldi. Apparat tushmay qoldi. Men aytyapman, u birinchi marta konkursga chiqyapman. Men tushunmabman bu narsani. U yoqdan hali ovozini ochishmagan ekan. Men bag'da ham sahnadagi hayajonim bilan birgalashib, nima ochilmayapti, uje tezlashtirayotsam, oxiri hali operatorchi bola jicha sammanga borib qoluvdik. Keyin sahna orqasiga o'tib ketdik. Shunaqa bo'lib qolgan. Agar o'sha paytda bu rostdan ovozi chiqib nima bo'lganda, men ironcha qo'shiqni aytgan bo'lardim. Balkim bu narsalar bo'lib ketmasligi ham mumkin. Shunaqa. O'sha janjallarga sabab bo'lgan, o'sha yoqda aytishingiz kerak bo'lgan, lekin siz ayta olmagan eroncha qo'shiq ham eshitaylik. Xo'p bo'ladi. Eronchami bu, Ozarbayjonchami? Eroncha. Eroncha. Alo, duxtar kim bu hoye tabure yor, bahoman meravi. Tabure
yoldaşlar dilem misli zarune. Mecnun'la budum, mecnunum kardim. Aşakri kudum, birunum kardim o. Mecnun'la budum, mecnunum kardim. Aşakri kudum, birunum kardim o. Bu hayet sabure yar bahamen nerevi rahe sabure zor. Lekin bu bor qo'shiq da, to'g'rimi? Ha, bu bor qo'shiq. Balki haqiqatan bu qo'shiq u darajada odamlar e'tiborini torta olmasligi ham mumkin edi. Shunaqa. Chunki bor eshitib yurgan qo'shiqlarda bu. Ha. Lekin ma bo'lsa ham zo'r. Hozir ham ayni paytda artist loyihasidan chiqib kelyapsizlar bu yoqqa. Shunaqa, hozirmiz syomkani tugatdimda to'g'ri keldik. Qanaqa davom etyapti? Chiqib ketmadingizmi ishqilib? Artist loyihasida hozir kuchli 10 talidan 8 ta qoldik. Finalga yaqin, keyingi son yarim final, undan keyin final. İkkita bosqich qoldi, xudo xolasi o'tib olsak. Artist loyihasi juda ham hozir kuchlidan kuchli. Endi men hozir buni aytib qo'yaveray. Mana bugun ha bo'ladi. 8 ta kuchli ishtirokchi qolganda bugun mana misol uchun shu paytgacha kuzatilmagan narsa jurilar uje nima deydi? Nima chiqarib olgisi kelmayapti, ikkilanib qoldi. Hamma chunki zo'r nomerlar ko'rsatyapti-da, hamma kuchli bolalar, talantli bolalar qolgan, hech kimni chiqarmadi bugun. Lekin shart qo'ydi, keyingi songa 4 ta ishtirokchi chiqib ketadi, finalga 4 ta qoladi degan shartni qo'ydi. Bugun hech kimni ko'zi qiymadi, chunki bugungi nomer zordan zor, zordan zor. Hammani bir xil ko'rishda qiynalib qolishdi. Munisa Rizayevani ko'zidan yosh ham chiqib ketdi bugun. Hech kim chiqargisi kelmaganidan. Shunaqa ajoyib motivatsiya bilan kelyapmiz hozir. Qachon efirga ketadi bu? Har yakshanba soat 21:50 da artislar. Ha, demak, mana shu yakshanba kuni ketadi. Yo, bu yakshanba o'tgan sonni qo'yib berishadi. Ha. Shunaqa. Tushunarli. Xonanda Munisa Rizayeva Elyorbekka prodyuserlik qilaman deb ma'lum qildi. Ular haqiqatan va'dasida turdimi? Va'dasida hozir ham turibdi. Agar men borsam, menimcha yo'q demay qabul qilsa kerak. Chunki o'shanda aytgan, shunaqa deb. Endi birinchi o'rinda o'zimda qandaydir kimda qanaqa niyat deydi-ku, menda hozirgi paytda unaqa prodyuser bilan ishlash niyatim yo'q, chunki hozir mana internet zamoni bo'lib turibdi, televideniyaga chiqish. Televideniyadan ko'ra odamlar masalan ko'proq internet bilan bo'lib turibdi-da. Birinchi televizorga chiqqan yangilikdan oldin telefonda chiqyapti, YouTube'da, Instagram'da. Shunaqa. Endi prodyuserlikka taklif qilgani menga bir tomondan ma'qul keldi. Ham nima deydi? Xalqda og'zidan masalan Munisa Rizayeva Elyorni prodyuserlikka taklif qildi degan narsani o'zi ham ko'tarib berdi bir tomondan. Bizi nima deydi ijodimizni. Lekin men juda ham xursand bo'ldim bu odamdan menga shunaqa taklif tushganidan. Lekin men oldindan shunaqa niyat qilardim-da, o'zim ishlayman, nima bo'lsa ham qaysir paytda balki yordamlari kerakdir. Lekin ko'proq o'zim harakat qilib shu paytgacha keldik, bundan buyog'iga ham harakat qilamiz, xudo xolasa o'zimiz. Demak, hozir ular taklifiga hayam yo'q ham demayapsiz. Shunaqa, lekin menga takliflar juda ham yoqqan, chunki o'sha insondan masalan hammaga ham aytolmaydi unaqa gapni, masalan qottasan. Ham birinchi marta chiqishingiz shunaqa edi. U 50 tani ichida kastingda o'zi shunaqa gapni bo'lgani meni boshqacha ilhomlantirdi. Shunaqa. Zo'r. Hayotingizda, ijodingizda shu holatga yetib kelguncha eng katta qiyinchilik nimadan iborat bo'ldi? Eng qiyinchilik san'at tomonidan bo'ladigan bo'lsa, menda odam yuragida bo'ladi-da, tashqiga chiqarib bera olmaydi. Shunaqa bo'lgan menda. Ovoz imkoniyat tomonidan juda ham slabiy bo'lgan. Muzganli maktabda ham, san'at kollejida ham. Lekin yuragim yonardi. Shunaqa narsa chiqaraman derdim-da, qo'shiq aytsam chiqmasdi. Do'stlar davrasida ham hali qo'shiq aytib o'tirsak, uyalardim qo'shiq aytishga. Masalan, aytsam aytdi-da, musiqani tushungan odam falish degan nimani tushunadi. Na to'g'ri aytyapsan desa, voy dedim, o'zimni o'zim xijolat bo'lib ketardim. 8 yil san'atda o'qigan bo'lsam ham, yurak yongani bilan lekin ijro tomonidan ko'rsatib bera olmaganman shu vaqtgacha. Mana endi 2 yildan buyog'i gitara bilan ijod qilishni boshlagan bo'lsak, o'shanda mana
Endi odamni menimcha deb o'yladim. Mutatsiya davri bo'ladi-ku, ovoz o'zgaradi. Shunaqa paytda menga to'g'ri kelib qolganmi bilmadim. Shu tomondan jicha qiyinchilik bo'lgan. Lekin masalan, mablag' tomondan, oilaviy sharoit, muhit tomondan hech qachon qarshilik bo'lmagan, to'sqinlik bo'lmagan, bitta qarshilik bo'lgan. Uni uydagilarim to'g'ri tushungan, masalan, madaniyat institutiga topshiraman deganimda otam, onam boshida qo'yishmagan. Qo'y degan uzoqqa ketib nima qilasan, oldimizdan institutga kiraver. Sen universitetga kirgan. Endi madaniyat institutiga kirishdan maqsad haligi prezidentimiz ham aytdi-ku, diplomlilar emas, menga ishlaydigan odamlarga. Xuddi shunaqa diplomni olib, men bir vaqt kelsa kursiga o'tirib, bolalarga dars beramiz, lekin hozirgi yosh paytimda dada dedim, men ketay Toshkentga. O'qish ikkinchi darajada, birinchi darajada men o'zimni karyeramni qilay, ijod. Poytaxt kerak bo'lganda. Poytaxt kerak shunaqa. Tanish bilish kerak bo'lgan, shunaqa bo'lib, Xudoga shukr, mana uydagilar bitta fikrimga o'shanda qarshi chiqishmaganlarga. Bo'ldi o'g'lim, san taraf bos. Shunaqa bo'lgan shu. Lekin menimcha oilaviy sharoitingiz unaqa bir san'atkorni yetishtirish darajasida juda bir boy emas, to'g'rimi? Shunaqa. Chunki o'sha savol yo'laganlar orasida ham ba'zilar yozib qoldirgan, qaysi deputatni yoki qaysi hokimni o'g'li bu darajada tez ko'tarilib ketyapti degan fikrlarni yozganda, hozir endi boshida aytib o'tdilar, ota-onalari unaqa hokim yoki deputatlikka hech qanaqa aloqalari yo'q. Oddiy o'sha kasblarda faoliyat yuritib kelishar ekan. Xo'p, yaxshi. Xo'p, o'sha xijolatchilik dedingiz-ku, men yaxshi qo'shiq ayta olmaganligim uchun xijolat bo'lgan paytlarim bo'lgan. Eng esdan chiqmaydigani qanaqa bo'lgan? Eng esdan chiqmaydigani ko'proq nafas yetmay qolardi. Ha. Masalan, qo'shiq aytayotganimizda menda ko'proq nafas tonda turmaslik, notada turmaslik juda ko'p bo'lardi-da. Masalan, ansambl darsida o'tirsak, men juda ham qo'rqib turardim. Bitta lab aytirsa o'qituvchi menga kelmasin deb chiqdi. Menga kelganda bir boshqa bahona bo'lib qolsin deb qo'rqib turardim, yo'q, lekin baribir aytirardi, xato aytyapsan, noto'g'ri aytyapsan, to'g'rilla ijroingni. Juda ham ko'p shunaqa narsa bo'lgan. Endi eng xijolatligi o'sha qo'shiq aytayotganda nafasim yetmay, oxiri chiqmay qolishi bo'lardi. Bolalar davrasi o'tirgan. Bu qo'rquvni qachon yengdingiz va qanday qilib yengdingiz? Qo'rquvni yengishimga gitarani menga katta akam sovg'a qilgan, Rossiyada ishlab yurganda, Elyor senga gitara olib kelyapman deganda, endi men u paytda nechin sinf? 8-nchi sinfligimda. Masalan, muzikali maktabga borardimda bitta bolani, o'sha menga eng qattiq zarba bo'lgan bir tomonda, masalan, bir bola bor edi, gitara cholib o'tirgan ekan. Bordimda bitta gitarani ko'rayotsam mumkin emas. Qizg'ongan, rosa qizg'ongan. Men birinchi marta gitarani ko'rib turibman haligi joyda, bitta qo'limga shoyib ko'rayotsam yo'q. Tema buzib qo'yasan endi yosh bola, yosh bolaligimizda bo'lgan o'sha narsa. Lekin yoshligimda o'sha narsa qattiq ta'sir qilgan ekan. Hali olaman o'zimga ham deganman. Akam bilan gaplashganimizda akam o'zi aytib qo'ygan, senga gitara olib qo'ydim Elyor. Olib boraman degan. Endi tasavvur qilaylimiz, siz tushimgacha kirib chiqqanligi gitara bir dastasi uzun. Hali bas gitaralar bo'ladi, dastasi uzun, tuzun, to'rtta, uchta quloqi bor. Boshqacha tasavvur qilganman. Kelganda bir boshqa gitara kelgan. U endi вообще maza narsa u gitarani. Endi meniki uyda doim qo'limda cholaman, qo'llarim kesilib ketardi. Baribir o'rganaman, rosa yurdim. Lekin shu muzikalikda o'qib yurganimda bitta o'qituvchiga kirdimda, shu kirib olganman, soatini 5 minutdan o'tardi. Bir hafta bir xil narsani o'rgatib turganda, haligi narsadan to'yib ketganman oxiri, dedim, yig'ishtirdim, cho'miyman, zerikdim bundan dedim. Shkaf ustiga shunday gitarani qo'yib qo'ydim haligi. Keyin kollejga kirganimda yaqin o'rtoqlarim bor. Umidjon, Shohruxxon, Davronbek, Asilbek, yana ko'p o'rtoqlarim bor, hammasini hozir o'zlari bilishadi. Yaqin o'rtoqlarim bor. O'sha ichida bitta Umidjon degan do'stimiz bor, rosa gitaraga qiziqqan bolada. Dedi, sizda gitara bo'lsa olib keling, o'rta dedi. Xo'p dedimda, endi bu gitara emas, bu keyin aytib beraman, sovg'a. Keyin gitarani men chexoli ham yo'q edi. Shunday yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi, yelkamga qo'yib olib ketaverardim. Kollejga, avtobusga solib ham, Damasga solib ham. Ya'ni bolalar bilan o'tirib ikkita uchta narsa o'rganganmiz. Shunaqa bo'lib bir hayot qiziq bo'lgan kollej paytimizda. Birinchi o'sha mukammal o'zingiz mukammal deb o'ylab chalgan kuyingiz qanaqa bo'lgan? Gitarada. Qo'shiqmi deylik. O'zim uchun eng mukammal narsa shu bitta akord bo'lgan. Qani bir endi meni ham unaqa musiqiy bilimim yo'qda. Shunga keyin meni qo'shiq bo'lgan undan oldin mana biz gitarani qanaqa qilib deyman gitaristlar shunaqa ham zo'rmikin deyman. Bizga faqat bitta narsa aytilardi. Gitarada masalan qo'shiqni
akkordini qanday topib olyapsa, buning uchun quloq kerak, yo sulh kerak derdi. Keyin yo'q, balki boshqa bir sxemasi bordir. Menga shunaqa tomondan oson desam, yo'q, bunga quloq kerak. Keyin bir kun o'qituvchi aytib qoldi. Hamma qo'shiqda dedi, bitta kvadrat bor dedi. Misol uchun bunday qilib o'tirdim, bunday qilasam, bunday qilasam. Shu narsani o'rgatib qo'yuvdi. Qani uyga boraydi, qaytarib ko'rsam, hamma qo'shiqqa tushadi. Masalan, birinchi o'rgangan narsam, shu kutaman degan bo'lmasa Alloh bergan qo'shiq. Katta qo'shiq. Ha, har bahor yo'lingda intizor kutaman axtiga vafodor degan qo'shiq. Shuni akkordlarni endi boshqa qo'shiqqa solsam tushurdi-da. Faqat teskari endi o'zimga sxema qo'yganman. Keyinchalik bilganman, baribir sulh kerak, faqat bunaqa mukammal bo'lishim. Birinchi o'rgangan narsam shu bo'lgan, keyin o'sha ustoz o'sha joyda bitta akkord o'rgatib qo'ygan. Rahmat aytaman, o'sha ustoz menga juda ham katta yordam bergan. Shu gitaraga yana ham mehrim oshishiga sababchi bo'lgan. Ismlarini ayting, rahmat. Ismlarini men to'g'risi u odamlar yaxshi tanish bo'lmaganman. U kollejda boshqa bo'limda o'qituvchi, xalq andaqa. Xalq cholg'ulari bo'limida o'qituvchi, ismlarini yaxshi bilmay ko'rib turgan bo'lsa, sizga katta rahmat. Eslasangiz, koridorda o'rgatgan menga. Mana u kuyni o'rgatgan menga. Ana sevgi fazo samandar. Hozir ismdan ham chiqib ketdim. Mana shu narsani birinchi o'rgatib qo'yganda endi mana shu katta yangilik bo'lgan. Gitarani xuddi professional cholim deb o'ylaganman. Zo'r. Birinchi o'rgatgan narsam, birinchi mazza qilib cho'ygan narsam shu bo'lgan. Shu o'rganib oldim shu gitarani. Keyinligi do'sti Umidjon chiqqanda men unga o'rgatganman keyin. Ustoz o'rgatib qo'ydi mana yo'lini. Hammasi ham sulh kabi olmas ekan deb maqtanib birimizga. Shunaqa bo'lgan. Endi gitara bilan bog'liq hozir qiziq holat bo'layotgan ekanda sizning ijodingizda. Aynan artist loyihasida. Ular uchun qaysidir hakam gitara bilan chiqma derkan, lekin qaysidir hakam sen gitara sani nima dedi? Sen gitara bilan butunsan, gitara bilan chiq derganda. Endi bildingiz, Jenis Bekpiyazov hamda Munisa Rizayevani aytgan gaplari bu. Bu yog'i qanaqa davom etyapti endi? Bu yog'i mana bugungi syomkada ikkalasini ham qildim. Ikkalasini aytganini qildim. Ham gitara bilan chiqdim, ham gitarasiz chiqdim. Endi Jenis Bekpiyazov menga yomonlik tilagani yo'q birinchidan. Men u odamning gapini zo'r qabul qildim, to'g'ri qabul qildim. U aytayaptiki, san deyapti, masalan, bu yo'nalishda ham zo'rsan. Agar o'zingni boshqa yo'nalishga solsang, boshqa yo'nalishda ham zo'r bo'lasan degan. Bu degani gitara ham bo'ldi, yig'ishtir, sen boshqa yo'lga o't degani yo'q. Har bitta insonni, masalan, Jens Bey ekan o'zining yo'nalishi opera. Unga kimdir estradaga o't desa, hech qachon chiqib ketmaydi. Boshqa yo'nalishni bitta ijod qilib, yana o'zining yo'nalishiga qaytishi mumkin. Menga ham xuddi shunaqa taklif qildi. Sen yana ham katta ramkalaridasan, boshqa yo'nalishga o't dedi. Endi Munisa Rizayev ham to'g'ri gapirgan. Ikkalasin. Endi u Munisa Rizayev primoy aytdi, sani yo'nalishing, sani fishking gitara. Uni hech qachon yig'ishtirma. Sen shun bilan tanildingmi? Dal shunda davom et. Sani shuning uchun yaxshi ko'rishadi degani uchun ikkalasining ham fikri men uchun muhim va to'g'ri gapirishgan. Lekin bu ko'p aynan sizni muxlislaringizning noroziligiga sabab bo'lgan ekan. Kommentariyada ham ko'plar yozib qoldirgan. Elyor gitara bilan Elyor qo'yinglar shu gitara bilan chiqorsin deb izoh yozganlar juda ko'p bo'lgan ekan. O'zi umuman hakamlari aynan bu holat bilan emas boshqa chiqarayotgan qarorlari qay darajada to'g'ri deb o'ylaysiz? Bu ko'rsatuv 100% haqqoniy. O'shani aytib o'tib ketay. Masalan, tashqaridan gap bo'ladida bu ko'rsatuv pulga sotib olingan, birinchi o'rin ma'lum o'sha kim olishi boshqa. Hakamlar fikri ham zo'r. Hammaga masalan motivatsiya beradi. Bu efirda qo'yilayotgan gaplar boshqa. Kesib-kesib qo'yiladi. U yoqda o'tirilganda masalan Munisa Rizayeva bilan biz doim aloqadamiz. Masalan, kecha telefonda ham gaplashdik. U Instagramdan ham yozadi. Men hayron qolaman. Men kerak bo'lsa Telegramga vaqt ajrata olmay qolyapmiz-da hozirgi kunda Instagram boshqa joyda. U bo'ladi-da, bu artist guruhimiz bor, hamma uchastkalar bor. O'sha yerga kirib, qalaysizlar deb xuddi do'stlarga gaplashib o'tiradi-da biz bilan. Jens Bekpiyazov ham bor o'sha nimada guruhpada. Hammasi biz bilan do'st. Sahnada ustoz bo'lib qattiq gapirsa ham, lekin hayotda juda ham yaxshi insonlar bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Yomonlik emas, yaxshi yo'l. Mana narsani qilsang, o'zingning yo'lingda zo'r ketasan degan yaxshi narsalarni maslahat qilishadi bizga. Hakamlari o'zining ham shogirdi bormi? Hakamlarning shogirdi? Yo'q. O'sha Jenis Bekpiyazov deylik yoki
Bunun sarı zayı var değil. Azadın Nursay'da halen varla uyarı hakem. Ya o adam kanser tufayla. O zaman kanser, yakı oğun kanserden koyan için az yine layıkadan taşkarda başka icat kıl yaptı. Benimce şagird yok. Şimdi bizde iki de Qoraqalpog'istonli bola var. O'sha haqda ham ben ko'p komentariylarda o'qidim. Men Jens Big faqat bu tomonga qarayapti, operaga yo'q. U bolalarning san'ati zo'r. Masalan, ko'pchilik aytadi, o'ziniki yo'q. Endi ularga qanaqa narsa bo'lib qolgan, masalan, Jens Big Qoraqalpog'istonlik, ibular ham Qoraqalpog'istonlik, xuddi ular tarafini olayotgandek bo'ladi. Yo'q, hammaga bir xil ular. Bir xil fikr bildiradi, joyida so'kadi, joyida qattiq gapiradi, lekin hech kim masalan shogirdim deb yonini ham olmaydi, boshqa ham. Bu menimcha shogird ustoz shogirdligi bordir. Baribir bitta viloyatda bitta yo'nalishda ijod qilishadi, lekin taraf olinmaydi. Ular ham opera yo'nalishidan. Ha, opera yo'nalishida vokal, akademik vokal yo'nalishida ikkita ijodkor do'stimiz bor. Shu o'rinda lirik chekinish qana qo'shiq aytamiz? Turcha qo'shiq. Ketdik. O'sha sinf paytida mashhur bo'lgan Papa'nın gül balası. Gez dolan kafe restoran papanın gül balası. Gez dolan kafe restoran papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Seni yol vakti bize bahçeliğimden yaradan. Era bir pay getirip etti senin çınarmadan. O kadar şirin edin sen dünyaya giren zaman. Helemişsin bize hayran papanın gül balası. Helemişsin bize hayran papanın gül balası. Gez dolan kafe restoran papanın gül balası. Gez dolan kafe restoran papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Seni ben uşak vakti acılamışam bilmemişem. Hele de indi niyacan ozuma gelmemişem. Aziyet çekme gitmeyin sututa olmamışam. Nasem esirin ayın han papanın gül balası. Nasem esirin ayın han papanın gül balası. Gez dolan kafe restoran papanın gül balası. Gez dolan kafe restoran papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Papan olmayıp senin can papanın gül balası. Rahmet kattakon. Rahmet. Rahmet kattakon. Bu mashhurlik, bu taniqlilik moddiy taraflama ham sizga bir yordam beryaptimi? O'zi mashhur bo'lish oson, suyukli bo'lish kerak deydi-ku. Men o'zi mashhur bo'lish emas, shu odamlar qaysidir ma'noda qo'shig'imizni eshitib maza qilsa, yuragi yetib borsa degan nima bilan borganmiz. Moddiy tomondan topganimiz faqat ijodimizga. Ko'proq yani bari moddiy taraf ham kerak odamga. Albatta. Ko'prog'ini masalan o'zimiz ijodimizga qo'shib yangi premyera qilib, yangi yaqinda xudo xolasa klip qilyapmiz, klipimiz chiqadi. Shunaqa faqat ijodimizga sarflashga harakat qilamiz ko'proq. O'zi xizmatlarga chaqirishyaptimi? Ha. Qay darajada xizmatlar bor yoki ko'p yoki kam? Endi sir demayman, shuni aytib qo'yaveray. Masalan, hozirgi may oyi faqat syomka kunlarimdan tashqari hamma kun xizmat bilan har bitta viloyatda. Demak, bandsiz hozir. Taxminan bu syomka kunlaringiz nechi kun? Xudo xolasa 3 kun, 3 ta bosqich qoldi. O'sha har hafta bo'ladi, har hafta syomka. 8 kunda yoki 9 kunda syomka yoki 1 haftada. Demak, 21 kun sizga xizmat bor, talab bor. Bir oyda. Juda zo'r bu. Shunaqa. Faqat bir ro'y xizmatlarga borasizmi yoki doimiy o'sha to'yni navbatchi xonanda sifatida ham o'tkazasizmi? Yo'q, navbatchi xonanda emas, faqat bir ro'y degani, bir ro'y deydik. Shunaqa. Men hali dejurga tayyor emasman deb o'ylayman, chunki endi o'zim dejurda turib xizmat qilishni ham xohlayman, lekin menga ko'proq shu tez-tez borib, har bitta viloyatda tez-tez xizmat qilib, odamlarga ko'rinib, boshqa joyga ham ulgusaydigan mana niyatim bor shu. Vaqt kelganda balki yana dejurga chiqib shunaqa ijod qilarmiz ularda. Tushundim.
Keyin ba'zi bir fikrlarni yozib qoldirishibdi. Shunaqa ma'nodaki, misol, halitdan o'ziga qanaqadir bir narx belgilab olibdi degan bir fikrlar bor. Endi men sizni narx qanaqa gonorarga to'yga chiqasiz bilmayman, lekin shu o'rinda bitta fikrni aytib o'tmoqchiman. Ijodkor uchun moddiy taraf ham juda ham kerak. Ham keyin bir ma'lum bir miqdorda narx unga qarab, unga bo'ladigan talabga qarab o'ziga gonorar qo'ymasa imkonsiz. Misol uchun bir kunda 100 ta odam to'yga chaqirishi mumkin. U xohlagan taqdirda ham, chin dildan xohlagan taqdirda ham bir paytini o'zida bir kunda 100 ta xizmatga bora olmaydi. Va buni to'g'ri qabul qilish kerak. O'sha buni juda o'sha og'ir oladiganlar o'ziga juda ya'ni juda kamchilik bo'ladi bular. Juda bir qabul qila olmaydiganlar, juda bir hazm qila olmaydiganlar bir insonni ijodiga ko'maklashyapmiz degan ma'noda qarasa ham bo'ladi. Ya'niki gonorar berishi, kimdir gonorar desa juda bir katta summalarni nazarda tutadi. Lekin ayni paytda shou biznesda o'zi vaziyat biroz mushkulroq vaziyatda turibdi. Qanaqadir bir umumiy bir ijod qilishga bir hafsalasizlik bordek mana nazarimda. Misol, shu bir 5 yil, 6 yildan buyon intervyu qilayotgan bo'lsak, mana shunaqa holatni deyarli o'sha bundan avvalgi yillarda ko'rmaganman-da. Qaytanga ijod qilayotgan odamlarga ham moddiy, ham bir ruhan qo'llab-quvvatlov kerak. Sizu biz tarafdan. Shunaqa. To'ylaringiz ko'p bo'lsin. Moddiy jihatdan ham boy bo'ling. Va albatta shu moddiy jihatingiz o'sgani sari ijodingiz ham qolib ketmasin. Ya'ni faqat pul uchun emas, ijod uchun, insonlar ko'ngli uchun aytganingizdek, o'sha yaxshi qo'shiqlar yaratish harakatda bo'ling har doim. Rahmat. Biz shunga tilakdoshmiz. Sizni qanaqadir bir san'atda ko'ra olmayotganlar yoki bir qanaqadir bir to'siqlar bo'layaptimi? Ayni paytlarda. San'atda ko'ra olmayotganlar endi bo'lsa kerak. Men bunaqalarni negativ deydi. Ko'rolmaydigan insonlar shu orqada qoladi, qoladi-da. Ularga men e'tibor ham qilmayman, misol uchun agar yo'limdan chiqib men o'zimga gapirsa u boshqa. Mani orqamdan yomonlaydigan insonlar bor, misol uchun men bilan masalan hozir mazza qilib gaplashib o'tiribmiz. Shunaqa bir yuzma-yuz gaplashmay turib, o'sha bizga fikr chiqarib qo'ydigan odamlar bor. Ha, bu kibrli yoki boshqa. Shunaqa insonlar mana chiqdi hozir ijodimizni boshlaganimizdan beri bir 50 tacha soxta akkauntlar ochilgan. Soxta akkauntlarda shu orasida bizni nomimizni sotib ham obro'ni tushiradi, deydimi, nima deydi? Shunaqa qilayotgan insonlar ham bor. Masalan, yaqinda bittasi bo'ldi. 20 ming so'rayapti, 50 bo'lib. Bitta qiz boladan 20 ming, men 50 man, yo'lda qolib ketib qoldim, 20 ming berib turing. Endi oddiy xalq sodda bo'ladi, masalan, o'zbek bari sodda. Haligingi ishonib bo'ldi, 50 aka deyapti-da, hali qiz ham plastik tashayapti-da. Keyin qattandir o'zimni haqiqiy akkauntimni top, hali qiz 50 aka yaxshi etib oldizmi, debdi. Deyodi, keyin qaqa desam uyingizga. Nimaga unaqa, balonim yorilib qoladi, senim adashmayapsizmi, deyapti. Yo'q, mana screenshot tashlabdi, fake account. Keyin haligingga bog'lansam Nito gapiryapti, rosa ham gap, Nito gapirdi, boshqacha gapirdi muomalasi. Senga yomonlik qilyapsiz, meni nomimdan sen yomon ish qilyapsan. Albatta. Keyin oxiri valigilarga men aytdimda bo'ldi, bunaqa ishlar aralashmayman. Instagramda, Telegramda o'zimni bitta ko'rsatib aytib qo'ydim. Fake accountlardan xushyor bo'linglar, soxta odamlar. Meni topasizlar mana shu nomerdan yoki mana shu Instagram accountdan. Qolganini xalqni o'ziga qo'yib berdim. Endi odam ham sal aniqlik kiritib turib, keyin menimcha yondashish kerak-da. Albatta. Demak, bunaqa vaziyatlar ham bo'lishi mumkin ekan. Bu uchun ham ehtiyot bo'lish kerak ekan. Albatta, o'zi pul tashlaydigan odam uni qayerga tashlayapti, nima uchun tashlayapti, sal bir o'ylab, fikrlab, harakat qilish kerak. Reklamalar olishyapti ham fake accountdagilar. Elyorbekman, bir reklama olib, accountga qo'ygandan keyin tadan keyin hurmatam bir bilmadim. Balki men bilmaydigan narsalar ko'pdir. Masalan, Instagramda yozishayotgandir, men nomimdan qizlar bilan gaplashib qo'yayotgandir bir tomondan-da. Kimgadir boshqacha muomala qilayotgan bo'lsa, haligi odam hayotda ko'rishganimizdan keyin menga nito boshqacha qarashi mumkin. Jahl bilan qarashi mumkin boshqa. Lekin bilishmaydiki, bir soxta odam bilan gaplashayotgani. Shunga demoqchiman, xushyorroq bo'linglar, e'tiborli bo'linglar, aldanib qolmanglar. Elyorbekka o'zini o'sha rasmiy, shaxsiy sahifalarni mana shu yerda yozib qoldiramiz. Shundan boshqa akkauntlari bo'lmaydi. Demak, bundan boshqa akkaunt ko'rsangizlar, bilinglar, u fake bo'ladi. Shunaqa. E'tiborli bo'linglar haqiqatan. Xo'p, yana bir lirik chekinish qilib qo'shiq eshitdik. Mualliflik qo'shiqlarimdan biri. Zo'r bo'lardi.
Agar ruxsat bersangiz bu muallifli qo'shig'im bitta tarixiga o'tib qolsak. Xo'p, xo'p, zo'r. Xudoga shukr, behisob shukr, onamlar hayot, otamlar hayot, borlariga shukr, umrlari uzoq bo'lsin, yuzga kirsin iloyim. Agar ko'rib turishgan bo'lsa, salom. Bir gün shunaqa narsa bo'ldi-da, yaqin yonimda yuradigan do'stim Farg'onaga ketdi. Endi kvartirada biz 2 kishi yashaymiz. Ketdi. Haligi joyda endi o'zim qolganman. Onam sog'inib ketdim-da, shu hech qanaqa narsa yoqmayapti. Sahar 3 soat, sahar 3 hech narsa yoqmayapti-da, o'sha telefon tutib o'tirib onam rasmini ko'rib qolib, sog'inib ketib qoldim boshqacha. O'sha 10 kun bo'ldi ko'rmaganim. Shunda hamma svetlarni o'chirib chiqdim. Yoqmayapti shu narsa. Keyin gitarani olib tingilatib o'tirdim. Rosa bitta akord tushib olib o'tirdim-da, haligi joyda ham dimog'imga yig'i kelyapti. Onam sog'inib ketganimdan. Xudoning qudrati bilan men oldin bir she'r yozib qo'shiq qilib ko'ray deganimda harakat qilardim-da, oxiri chiqara olmasam shunday internetga kirmaydi yosh paytimizda. Internetga kirib to'tta kupletlar kesib kesib o'zim she'rimni maqtanib qo'yardim. Bu safar unaqa emas. Xudo shunaqa ilhomni berdiki, bir onamni o'zimi hayotimdan bir qo'shiq qildim-da, onam bemor onam degan. Umrlari uzoq bo'lsin loy onam. Haligi qo'shiqda keyin shunday ko'zimni yum, aytyapman, she'r tug'ilyapti. Ozgina kelmagan joyiga yana o'tirib rasmlarni tomosha qilaman, bir narsa qilib. Haligi joyda aka ishonasizmi, soat 3 ta boshlagan bo'lsam, shunday telefonim soatiga qarasam, vaqt shunaqa tez o'tib ketibdi. Soat 8 bo'libdi. 5 soat orada vaqt o'tdi, lekin o'sha 5 soat ichida bitta qo'shiq paydo bo'ldi. Ham she'r, ham qo'shiq. O'sha kuni albatta biz Samarqandga ketishimiz kerak. Samarqanddan biz bir haftalik gastrol xizmat olganmiz. Bir hafta to'liq xizmatimiz bor, 7 kun. Samarqandda Urgut shahrida yurib biz, ko'rayotgan kela biladi o'zi. Yurib bizda xizmatim 6-chi kuni. Bir yaqin akamiz bor, Jamol aka degan akamiz. Uka dedi, meni onamlar o'tib ketgan hayotdan bitta ona haqida qo'shiq aytib bergin, men maza qilib eshitay dedi. Xo'p bo'ladi aka dedim-da. Ko'pgina akalar o'tiribmiz, endi bitta joyda ochilish edi o'sha kuni. Yig'ilib o'tirib qo'shiq aytayotsam, haligi joyda endi u aka menga shunaqa tushuntirib berdi, dedim, bu meni dardim-da bu akadagi deyapman. Endi onalari o'tib ketgan ekan, Alloh rahmatiga olsin. Meni onam shunaqa bir dardga polvon bo'lgan deyapti. Dardga polvon bo'lgan deyapti-da, doktorxonada masalan bolnitsada yotganda o'zi palatasiga devorlarni ushab kirib, hech kim yordam bermasa ham o'shna qilib kirib joyiga yotib shunaqa bo'lgan, shunaqa dardga polvon odam bo'lgan deydi. Mani she'rimda shunaqa so'zlar bor-da, chunki meni ham onam endi bir kam dunyo dedim, bilmadim. Har bitta odamda bitta kamchilik bo'ladi aka. Shunaqa shu mavzuda o'zimni qo'shig'imga mos. Keyin o'sha qo'shiqni yozdim. Haligi joyda qo'shiq aytdim-da, o'zim ichimdan haligi akaga qarasam ko'zidan bitta yosh chiqdi-da, keyin haligini ko'rib men ham yig'lab yubordim. O'sha qo'shiqning oxiri kupletini ayta olmay ko'p qolganman. Dedim, haligi joyda akalar, ming bor uzr dedim. Ertaga xizmatim bor. Bir narsa qilib tushuntiringlar, men o'sha xizmatni atkaz qilaman, ketaman. Farg'onada onam oldiga to'g'ri o'taman, qolmayman Bag'dodda. Mana deysiz uka, shunaqa qilgan bo'lmasam yo'limni shunday ochib berishdi. Ketdim, onamga kelib aytib berdim qo'shiqni. Akam o'tiribdi, ukam o'tiribdi, onam o'tiribdi, 3 kishi o'tiribmiz. Qo'shiqda aytayapman, uyda ham shunaqa holat bo'ldi-da. Oxirgacha qo'shiqni yetkazolmayapman haligi joyda. Haligi shunaqa orasiz o'zim uchun, balki tashqaridagi odam bunaqa tuyulmas, o'zimni hayotimdagi so'zlar aytib berayotganim uchun oxirgacha yetkazolmay yig'lab qo'yapman-da, ko'zimdan yosh chiqib ketyapti. Haligi qo'shiqni onamga aytib berdim. Rosa yig'lab, maza qilib, rosa sog'ingan ekanman, onamni quchoqlab olib, yuzlarini o'pib, maza qilib aytib o'tirdim. Yo'g'irdi, chiroyli qilib duo qilib berdi. Bunaqa yaxshi ko'tarilib ketyapmiz mana, Xudoga behisob shukr. Ilohim yomondan saqlasin. Hammasiga ota-onam duosi. Hammasi shu faqat duoda aytaman doim telefon. Sizlarga hech narsa kerak emas, faqat menga duo qilinglar. Yo'ling ochiq bo'lsin o'g'lim. Faqat duo qilinglar, hammasi erishamiz, Xudo xolasa deganman. Shu qo'shiqni aytib bersam sizga. Zo'r bo'lardi. Endi hali tarixini eshitib turib qolganingizda qo'shiq ham bir boshqacha ta'sir qilsa kerak deb o'ylaymanda. Xudo xolasa nasib bo'lsin. Ota-onalarimiz umri uzoq bo'lsin.
bemor ona. Hasta bulsam başımda parvona, omonatim yolg'izginam bir dona. Bu dünyada benim için yeganem, bardoshligim dardga polvonim onam. Bu dünyada benim için yeganem, bardoshligim dardga polvonim onam. Tunda bedo yo'lim gezar, bulma bimar ona canım. Baladay beğubar, verme azar, uzu bimar ona canım. Müştaksam bilemem her dem yolum gel, kuvanasam kuvançlı her bir günüm gel. Müştaksam bilemem her dem yolum gel, kuvanasam kuvançlı her bir günüm gel. Dertkeşim sen şiriksen hasretim gel, bardoshligim dardga polvonim onam. Dardkashim sen chiriksan hasratimga, bardoshligim dardga polvonim onam. Tunda bedor yo'lim gezar, bo'lma bemor hastalığın bildirmey menge, beni aldab külüp yürüpsen. Hastalığın bildirmey menge, ona beni aldab yürüpsen. Tunda bedor yazar, bulma bimar ona canım. Baladay beğubar, verme azar, uzu bimar ona canım, uzu bimar ona canım. Rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin. Ey rahmat. Ota-onalarimiz umri uzun bo'lsin iloyim. Ilohim. Aytganidek, hamma yurishimiz, turishimiz, bu dunyoda borligimiz ular duolaridan. Rahmat kattakon. Rahmat. Katta rahmat. Ha, mazza qilaman shuni o'zim aytsam. Yoshlik esimga tushadi-da, bitta narsani aytib bersam, hozir sizga. Hozir. Aytsam ko'z yosh kelib ketarkan kiz. Ayo, aytolmas ekanman shikli uni. Xullas, yoshligimizda shunaqa narsa bo'lardi aka. Bir mayizni o'nga emas, mingga bo'ladigan onam bo'lganda. Bir dona Snickers qandi bor-u. Shokolad. O'sha narsani bir uyga olib kelsak
Şimdi torge bulardı, dört defa sanki bir kıl bulardı da. Hali yine hazır geçeysimden çıkarmayayım. Hiç günden kamp kılışmayken videoyla mesela. Dadamla mesela bir tane arsana içkimiz keli yaptı, yegimiz keli yaptı. Bir karukla kılap gibi koyardı, hayran kılardı. Mazak toyup toyup yerdi. Onamlarım taşkarıdan buraya işten kayıt etken de. Uşan arsana bir sinikristo, ne deydi bir töt de olsa buladı da. Töt de oğul ya arzıma gen pul. Bir akıbet diyene de yakınlaştırmak için bugün bulmadım. Bir tane şikayetli şu tur gibi oluverirdi de. Bu şanlar size kurbalar yeter mesela. Tütte seni şikolat top getirip hamamız gibi bitenem yok. Yok. Yani orada şuna kadar nasıl bulalım. Yani en küçüğüne bir köyüm acayip karakterli. Küçüğüneler ne var? Erkeğe buluş gibi oyladı. En erkeğe ben bu programı. Köyüm Ali oyladı o en küçüğüne nasıl bir erkeğe toy buladı. Tek yani o çöpatan buladı. Bitenem sen de sal artıkça iş gereği başka. Lekin ben köyüm kendimiz buna kapıma geldi. Haligi to'tta sinikristi masalan to'rga shunday bo'lib bersa kichkina bo'lmasan. Bo'lib bersa o'zinigini shunday olardi-da, "Men akasiz yeyin" derdi-da. Haligi narsa hozirgi chesimdan chiqmaydi, jon uka, senga dunyoda beray endi mana. O'shanda men hozir endi tushunib yetdim, onam o'sha narsani to'tta ham masalan to'tta sinikristdan to'tta olib kelib berishga qurbi yetgan, lekin aka-ukalarning oqibatini yanada yaqinlashtiray. Bular masalan bitta narsani to'rga bo'lib yishgan degan bir narsa bo'lsin degan ma'noda qarang shunchalik bo'lgan ekan. Men ham xudo xolasa ayolimga shunaqa tarbiya aytaman. Bolalarni shunaqa tarbiya qilish kerak ekan. Xudo xolasa. Idealimdagi odamlar bu ota-onam. Ideal haqiqiy idealimdagi bolaga qattiq turish. Meni onam dadamdan ham qattiqlik qilgan kerak bo'lsa, shunaqa urardi kerak bo'lsa payti kelsa. Bolalik qilib bir ozgina bo'lsa ham sho'xlik qilib qolsak yoki bir boshqa begona dasturxonga borganimizda dasturxondan bir narsa olib yemasim chunki aytayapman-ku nazarimiz ham to'q bo'lgan xudoga shukr yeydigan narsamiz ko'pgina qilar. Xaladinikni ochsak ham ko'pgina narsa turar. Shunaqa bir hali bitta dasturxonga borib qolsak ham de narsalar talash bo'lmas. Xudoga behisob shukr qilaman. Men ham ayol olsam ayolimni xuddi shunaqa tarbiya qilaman. Ayol kishi baribir farzandlar to'tta bo'lgandan keyin masalan bir xilgi odamlar bor, onasini bir dinga olmaydi, mensimaydigan odamlar bor. Men deyman urganingizga shukr deyman. Men bir gugur chaqib biror joyda o'ynab qo'ysam, ayam shunday kichkina bola bo'lgan mana shunday ikki buklab turib tandirda ichiga tiqib, yonimga to'tta cho'pdimdek qilardi-da, yoqardi. Seni yoqaman endi. Shu qiyaninga deb hali so'kardi-da. Haligi narsalar endi ko'p qiziq holatlar bo'lgan oilamizda. Shunaqa narsalar men hozir sog'inaman. Borsam, urushlaringizni ham sog'inganman. Shunaqa zo'r inson aytayapman-u, mani idealimdagi inson. Oldin xafa bo'lgan bo'lsam, ming bor uzr agar biror joyda noto'g'ri gapirib, qattiq gapirmaganman, lekin eslamayman. Ming bor shukr qilaman shunaqa insonlarni bir farzandligimdan. Ular ham hozir juda ham faxrlanib yuribdi, masalan, ko'cha-ko'yda birorta joyda qo'shig'im aytilib tursa, yo biror joyga borsa, bir kim ko'chada shunaqa holat bo'libdi. Bitta bola qo'shig'im eshitib o'tirgan ekan, mana katta akam boribdi-da ayam bilan. Mana shu bola zo'r ketyapti, desa, bu bratishka o'zimizda, mani qo'shnim debdi. Bu bola bizkiga chiqib turardi, gitara chalib qo'shiq aytardi degan ekan. Yo'q, akamlar kulishdi-da hali joyda. Ayam ham hali joyda kulibdi. Keyin telefonni olib, bu mani o'zim ukam, ukam qo'shni sizni tanimayapman debdi-da akam. Shunaqa holatlar bo'ladi, ayam ko'p doim telefon qilganda xursandchilik bilan telefon qiladi. Behisob shukr shu paytgacha bir oldilar, yomon gap olib kelmaganmiz. Qiziq holatlar ko'p bo'lgan aka oilamizda. Ota-onangizga mingdan ming rahmat. To'g'risi, ko'pincha endi hali baribir yoshsiz-da. Ha, shunaqa. Ko'p insonlar fikri poyintar-soyintar bo'ladi. Sizning fikrlaringiz teran, aniq. O'sha nimani gapirishi va qanday gapirishi juda yaxshi bilyapsiz-da. Bu albatta oiladagi yaxshi tarbiyadan, yaxshi muhitdan. O'sha samimiyat, o'sha yuzingizdan, ko'zingizdan ufurib turibdi. Ko'p odam o'sha sizdan bildan ham avval intervyu qilishgan ekan, yoqimtoy degan iborani ko'p ishlatishgan ekan. Bu albatta bir fayldan, bu fayl albatta ota-onani yaxshi insonligidan va ularga yaxshi tarbiya bergandan. Kattakon rahmat ota-onangizga. Umringiz uzoq bo'lsin, men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Men faxrlanaman aka, masalan, televideniyada yoki mana shunaqa
intervyularda mən oylamı sizi körgən məsələ, intervyularınızı körgən, Jalol Ahmad Aliyev bilan olgan intervyularınız, başqa intervyular. Şu joyda oturaman dedim, mən qachondur niyat qilganman, ota-onamdan kerak bo'lsa duo ham olganman, televizionada mən sizlarga rahmat aytaman deganman. Mən ana qarang, orzuimga erishyapman. Sizlarga kattakon rahmat, mən sizlar hammalaringni, butun oilamni yaxshi ko'raman. Dada, aya, sizlar juda ham yaxshi ko'raman. Meni shunchalik chiroyli qilib tarbiya qilib qo'yganlaringiz uchun kattakon rahmat. Dünya turguncha turinglar, 100 yoshga kiringlar. İlohim, ilohim aytganingizga sizlar niyatlaringizga yeting. Rahmat. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman, aziz kuzatuvchilar, bilamiz bizni kuzatadiganlar orasida ota-onalar juda ham ko'p, yoshi katta, yoshi ulug' insonlar juda ko'p. Farzandingizni, nabirangizni, bizni juda ko'p duo qiling, juda ko'p duo qiling. Duo insonni taqdirini o'zgartiradi degan gap eshitganman va bu mana misol, oddiy yana bitta misolni ko'rib turibmiz hozir. Shunaqa. Shu ko'p duo qilinglar o'sha farzandingizni umuman o'zingizdan yoshi kichik har qanday insonni duo qiling, yo'llarimiz ochilsin. Ota-onani duosi Xudoga to'g'ridan to'g'ri yetib boradi. Taqdirni o'zgartiradigan ota-onani duosi. Endi men yana bitta narsa bo'lardi, uydagi zo'r tarbiyadan bittasi masalan, hozirgi paytda juda ham ko'payib ketgan masalan, maktabda o'qiyotgan bolalarda agar ustozi bir og'zim so'ksa boradida maktabdagi ustozlar shunaqa yer bilan bitta qilib yuboradi. Hozir urayapti-ku borib ustozlar urushayotgan ota-onalar. Shunaqa darajada bo'lib ketganda. Ha men paytimda masalan ustoz so'kdi desam, "Ey qattiqroq urush kerak edi seni. Nima gap qaytarasan yoki boshqa nima qilasan?" Bizlar shuni borib turib, ha, masalan dadam borardida, o'zi ham o'qituvchi. O'qituvchini oldida kerak bo'lsa, 25 ta o'quvchini oldida meni tikka turg'izib so'kib, urib kerak bo'lsa, uydan nimadan olib chiqib ketadi. O'sha narsa ham bo'lgan ekan. Hozir qaysir ma'noda bir tarbiyaga ham albatta aloqasi bor-da bu narsaning. Albatta. Sizga ham rahmat, ota-onangizga ming rahmat. Hamma ota-onalarimiz sog'-salomat bo'lsin, farzandlarini ko'pdan ko'p duo qilsin, behisob duo qilsin. Hatto men ham o'g'ilcham duo qilaman, har doim duo qilaman. Orada ko'p nima bo'lib ketdi aka men borib. Yo'q, berilib ketib qoldim. Yo'q, qaytanga juda yaxshi. Shu berilishingizni xohlab, shu intervyuda xohlab o'tiramiz shunaqa. Nima deydi, samimiy gap so'zlar chiqsin. Eng muhimi samimiy bo'lsin, to'qima bo'lmasin, uydirma bo'lmasin. Va bu samimiy gaplar yurakdan chiqqan gaplar aslida yurakka yetib boradi, yuraklarga yetib boradi. Rahmat. Xo'p. Yig'lash noqulay bo'ldi. Endi bilmayman, ushlab tura olmadim. Ming bor. Qo'shiq ham mos bo'ldi hammasi. O'sha aytilgan ta'riflarga, so'zlarga mos bo'ldi. Qachon aytsam shunaqa holat bo'lyapti, lekin shuncha kamroq aytaman, shu bitta klip chiqarib qo'yib, men fonogrammaga aytib yuraman shekilli endi dedim. Chunki jonli aytsam yuragim bo'shab ketib qolyapti. Bunaqa narsani oxirgacha aytaman. Yo'q, qaytanga shu yaxshi. O'sha davralarda, to'ylarda aytsangiz misol uchun hamma borgan bolalar ham ota-onasini yaxshi ko'radi degani emas. To'g'ri. Kimdir yuragi erib borib otasini, onasini boyiga tiz cho'kib oyoqlaridan o'pishga sabab bo'lar bu qo'shiq balkim. O'sha uchun bor mehri bilan bemalol aytavering, jonli aytavering. Juda ham ko'p kuzatuvchilaringiz o'sha endi qiz bolalar ham ko'p ekan orasida. Yaxshi ko'rgan qizi bormi degan savollarni ko'p qoldirishibdi. Endi hozir men bu savolni bermasam u kuzatuvchilaringiz xafa bo'lishi mumkin. Yaxshi ko'rgan qizingiz bormi? Kimdir sevasizmi? Bu aytilayotgan qo'shiqlar manbaida bir muhabbat bormi? Yaxshi ko'rgan qizim, endi qiz deyilgandan keyin qizni aytaveraylik ko'pchilik masalan. Men birinchi o'rinda baribir ota-ona, masalan, ko'pchilik aytsam onam deydi. To'g'ri, bu ona birinchi o'rinda. Albatta. Bu masalan, oliy o'rinda deylik, birinchi emas, oliy o'rinda. Endi bu prim to'g'ridan to'g'ri savolga o'tadigan bo'lsak, bor. Endi niyat qilib qo'yganman juft halol qilishga. Endi biz ham bari vaqt kelib qizlar hozir endi nima deydi? G'alat bo'lib qolar hozir. Yo, g'alat bo'lmaydi. Xafa bo'lishadi, yig'lashadi hozir. Hammani peshonasida bori bo'ladi-da. Bu degani men bitta o'zim 100 kishi so'rayotgan bo'lsa 100 kishiga er bo'lar ekanman deyapman. Shunaqa endi bor nasib qilgan kuni o'zimni yaxshi niyatda ko'zlab yurgan qizim bor. Gaplashib ham yuramiz. Agar nasib qilgan bo'lsa olamiz, xohlasa. Xudo xohlasa. Qachondir bo'ydoqlik tark etamiz-da, ketamiz bo'ydoqchilikdan. Albatta. Uylanamiz. Endi muhabbatga yaqinroq yoki muhabbat tarannum qilingan birorta qo'shiq aytib bering. Shu o'rin meningcha joyi. Ha, bo'ldi, xo'p bo'ladi. Shu bir mayxonada degan qo'shiq qilganman. Aha. Buni yaqin hamkasimiz Jalol Ahmad Aliyev ham ijro qildi. So'zlaridan foydalanib, o'zlarini yo'llariga solib. ما
Menga u qo'shiq ham endi Jaloliddin Ahmadaliyev aytganlari ham juda yoqdi. Yuraga zo'r yetib boradigan dardli qo'shiq zo'r. Men o'zim ham eshitib maza qildim. Endi u tomonda masalan ko'pchilik muxlislar aytayapti, qo'shiqni cover qildingizmi yoki boshqa masalan, Jahongir Otajonov ham Oxunjon Madaliyev aytgan o'sha sog'indim yomon qo'shig'ini o'zini yo'liga solib ijro qildi va buni ham muxlislari bor. Oxunjon Madaliyev ustozimiz ham o'zini muxlislari bo'lib eshitib, hozirgacha eshitib yuradi ikkala ijrochini hamda. Men ham xuddi shunaqa buni ijro qilgandim. Endi ko'pchilik bizga sal negativ bo'ldi-da. Keyin men vaziyatni tushuntirganimga to'g'ri qabul qilishdi. Hammani hali karvon ko'p rizqi bo'ladi deydi-ku. Har birta ijodkorda o'zini muxlisi bor, eshitadigan odami bor. Bu qo'shig'imiz ham o'ziga yarasha muxlislari bor, shuni ijro qilganmiz. Vaziyatni tushuntiring endi. Qanaqa vaziyat? Hozir endi ko'pchilik har xil o'ylashi mumkin. O'sha vaziyatga oydinlik kiritib ketaylik. Ha. Bu o'zi she'r kimniki edi? Jaloliddin Ahmadaliyevga qanaqa tushdi bu qo'shiq yoki sizga qanaqa tushdi? O'zingizga vaziyat qanaqa edi? Vaziyat 2021-yil bir G'ulom Normat degan shoir akamiz Sirdaryo shahridan. Sirdaryo viloyatilik. O'sha odamni men kanaliga ulandim, kimdir tashab berdi, she'rlardan ko'ra yaxshi she'r yozar ekan dedi. G'ulom Normat degan akamiz. Kirdimda o'sha qator ko'ryapman-da, menga ikkita she'r juda ham yoqdi, hayotiy ekan. Kelmaysanmi qiyomat degan she'r bilan keyingisi shu mayxonada sarxush ichib may ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman degan qo'shiq. U menga yoqdi-da, keyin o'sha yili noyabrda bir aytib gitaramni qo'limga olib bir yo'l qilib aytdim. Telegram kanalimga joyladim. Endi bu yilga o'tdi-da undan Jaloliddin Ahmadaliyev ham she'ridan olib foydalangan. Endi bu yoqda bitta yanglishmovchilik bo'lgan shoir yoki Jaloliddin Ahmadaliyevga aytmagan yoki shoirga men masalan u olganimga haqqam to'laganman shoirga she'riga aytib qo'ymagan yoki buni Elyor aytgan Elyor bilan maslahatlashinglar yoki shunaqa narsa bo'lmaganda shoir esidan chiqib qolgan bu bolani men bergan menga bergan esidan chiqarib qo'yganda keyin biz Instagramda aloqaga chiqdik Jaloliddin Ahmadaliyev bilan akamiz bilan shunaqa uka qo'shig'im buzib aytsiz endi u ham tushunmay gapirgan bizga masalan u ham tushunmadi-da balki endi biz hali tanimagandi. Tushunmasdan turib qo'shig'imni buzib aytibsiz uka deydi. Yo'q, men keyin vaziyatda to'g'ri tushundim. Aka, unaqa bunaqa emas. Mana bugun aytganman men mana yili unaqa bunaqa desam bo'ldi dedi. O'zingiz yo'lingizni aytavering dedi. Mana o'zim yo'limda aytaman. Keyin men artist loyihasida bu qo'shiqni aytdim. Artist loyihasida aytganimda Instagram akkauntimga joylaganimda ko'pchilik buni Jaloliddin Ahmadaliyevniki bu qo'shiq. Bu qo'shiqni cover qilibsiz deydi. Keyin men o'shani bir isboti bo'lsin, işte odamlar meni muxlislarim bilan Jaloliddin Ahmadaliyevni muxlislari bir tortishib qolishdi-da. Murosaga kelib qolishdi. Keyin men aytdim, "Kelinglar, nima oydinlik kiritib beraman." Screenshot qildim, Telegram kanalimga qo'yganim. Sanasini oyini qo'ydim-da. Mana assalomu alaykum. Bu qo'shiq Jaloliddin Ahmadaliyev ham aytdi. Biz kelishib oldik. O'zi ham aytdi, men ham aytdim. Har birtasining o'zining muxlisi bor, karvon ko'p, rizqi bo'lay. Kim qaysi qo'shiqni muxlislik qilsa eshitib yuraveringlar. Sizlar mazax salam bo'ldi. Biz masalan bitta qo'shiqni orqasidan talash kerak yo'q-da, masalan ertadan keyin 100-100 kelamiz boshqa qattiq gapirish kerak yo'q odam bir-biriga. To'g'ri qabul qilib endi chiqayotgan ijodkorimiz biz. Shuning uchun men xohlamadim. Faqat yaxshilik bo'lsa bo'ldi. Endi bu vaziyat shunaqa ekanki, demak bitta she'r bu yerda hech kim hech kimni o'g'irlamagan. Yo'l ham umuman boshqa. Chunki men Jaloliddin Ahmadaliyev qo'shig'ini endi birinchi ularkini eshitdim. Endi bu to'g'ri qabul qilasiz. Kim mashhurroq bo'lsa, kim oldinroq chiqqan bo'lsa, baribir uni otil damlab ketadi. Birinchi Jaloliddin Ahmadaliyevni eshitdim, keyin sizlikini ham eshitdim. Haqiqatan menimcha endi gitarada chalib aytilgani bilan ham ikkita boshqa qo'shiq, ikkita boshqa odam kuylagan, faqat shoir bitta. Shoir menimcha ikkalaringizga ham ruxsat bergan aytishga. Ha, keyin kelishib oldik, hozir unaqa narsa yo'q. Hech kim hech kimni o'g'irlamagan agar gap shunda bo'ladigan bo'lsa. Har birtani o'zini yo'nalishi bor. To'g'ri. Shunaqa. Sozlab olinglar. Bemalol. Sindi yangi qo'yaveraman. Любой narsaga programma bor, ey. O'g'irlaganicha. Mening ustozim shu. Ha. Shu programmadan o'rganganman. Menga hech kim akord tushirishni o'rgatmagan. Mana shu programmani aytib keting, ko'pchilikka bir foydali bo'lsin. Gitarani nima nomi nimada? Shu yerda aytavering.
gitara tuna degan programma. Endi buni faqat tushunib olish kerak, sxemasini tushunib, yo ichida biblioteka degan joy bor, akkordlar o'rgatadi. Ustoz da bu. Nima deydi? Akkord tushashni o'rgatadi, mashqlari bor, mashqlar qildiradi. Agar shuni tushunadigan bo'lsang, gitar tuna deb anaqa Play Market ga olsang chiqadi. Bo'ldi sizni sevmayman endi. Alamlardan tamam to'yganman. Xor ishqimni orzuga qo'shib, ko'ksim qazib, ko'mib qo'yganman. Xor ishqimni orzuga qo'shib, ko'ksim qazib, ko'mib qo'yganman. Arzim kenglar chiltorim bilan, ijrosini qarorim bilan. Arzim tinglar chiltorim bilan, ijrosini qarorim bilan. Or atalmish hamkorim bilan, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Or atalmish hamkorim bilan, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Mayxonada sarxush ichilmay, nola qilib bag'rim yezar nay. Doshim yetmay ko'nglimga aytmay, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Mayxonada sarxush ichilmay, nola qilib bag'rim yezar nay. Doshim yetmay ko'nglimga aytmay, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. La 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 la. Angladim yetim hayollarim xom, ortirganim tilba degan nom. Angladim yetim hayollarim xom, ortirganman tilba degan nom. Sizga yor yor aytilgan oqshom, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Sizga yor yor aytilgan oqshom, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Mayxonada sarxush ichibman, nola qilib bag'rim ezar nay. Doshim yetmay ko'nglimga aytmay, ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Ko'ksim qazib ko'mib qo'yganman. Rahmat kattakon. Rahmat sizga. Umringizdan baraka toping. Rahmat. Xo'p, mualliflik qo'shiqlari haqida davom ettiramiz. O'zi qandoq bo'lyapti ijod qilishingiz? Kimlar bilan hamkorlik qilyapsiz? Ijod qilishimiz, men hamma shoir bilan bog'lanib ko'ryapman to'g'risi endi. O'zimizni mavzuda qo'shiq she'r yozadigan shoir qidiryapman desam to'g'ri bo'ladi. Menga lekin ko'proq G'ulom Normat she'rlari yoqdi. Yaxshi she'rlar yozar ekan. Nodir Mirzo degan bir Chinozli yaqin do'stimiz bor. U bolani ham she'rlardan foydalanib bitta qo'shiq qilganmiz. Yaqinda keyin o'sha aytdim-ku sizga, she'rlar so'zlarni terib-terib qo'shiq qilganman. G'ibatchilar degan bir qo'shiq qildim. Bir endi Google'dan yozdim-da, avtorini qidirayotsam topolmadim-da, Google'da avtor yozilmagan ekan. Qo'shiqda aytganimdan keyin avtor chiqdi. Tohir Mahkamov foydalangan so'zdan men ham foydalanib qo'ygan ekanman. Men uni keyin chiqargandan keyin bildim. Yozsam keyin chiqib keldi. Mana u assalomu alaykum g'ibatchilar, Tohir aka, Tohir akamiz aytgan ekan ustoz. Keyin boshqa so'zlari maniki boshqa endi. O'sha shoirlarni 3ta shoirni she'ridan foydalangan. She'rlar ham papuri bo'lib ketgan ekan, termo. Lekin ma'nolari bir-biriga yaqin. O'sha paytda bir qo'shiq qidirib, mavzu qidirib, g'ibatchilar haqida yozaylik, yozaman dedim-da, Google ga yozdim. 2021-yilda bo'lgan ish bu. Ko'pgina she'rlar chiqdi-da, orasida yoqqan kupletlarni olib yozib 3ta kupletdan foydalanib ta qo'shiq qildim. Uni shoirlari keyin chiqdi-yu, lekin yaxshi muammo emas, muammo bo'lmadi. Nechta shoirdan o'rgan ekansiz? 3ta shoir. 3ta shoirdan o'rganmiz. Mirabbos degan do'stimiz bor.
u bola bilan salomaligimiz bor, aloqamiz bor. Zo'r bola. Yaxshi tushuntirsam, "Ey, men she'rim qo'shiq bo'lgandan xursand bo'lib ke, bosing" dedi. Iqbol Mirzo degan ustozimizga ekan. Assalomu alaykum. Tohir Mahkam ustozimizga kattakon rahmat. Bizga qarshilik bildirmadi. Gaplashdingizmi? Rozilik oldingiz? Yo'q, hali gaplashalganim yo'q o'sha odam bilan. Men aloqaga chiqishni juda ham xohlayapman. Ertadan keyin norozichilik bo'lmasin, baribir yosh katta odam. Yaxshi inson ular, biz intervyu qilganmiz. Juda yaxshi. Men bilmay ijro qilibman, masalan, o'sha so'zlardan foydalanib. Endi ko'rishganda agar ruxsat bersalar, o'sha she'rlarini, o'sha so'zlaridan foydalanib davom etamiz qo'shiqda. Xudo xolasa. Yana bir o'rtadagi shoirni hali topganim yo'q. Ha, u ham boshqaniki. U boshqaniki. Endi Ahad Qayumniki deb aytishdi, unga hali aniqlik kiritganim yo'q. Mavodo aga bir joyda eshitib qolsa, aytibsan deb chiqib qolsa, o'shanda keyin ruxsat so'rayman. Qani aytib bering-chi hozir. Men eshitdim, juda zo'r kuylagansiz. Shu artist loyihasida kuylagansiz, to'g'rimi? Adashmasammi? Artista ham keyin alohida TikTokda ham tarqalib ketdi bu. Nimamiz qo'shig'imiz. Omadim ketishim kutarlar, imoning eshigin tilarlar. Düşman qilichim do'sting bilan, erinmay g'ibating qilarlar. Nelar bo'lmoqda bu zamonga, sir aytib bo'lmas bir insonga. Do'st tutunib iblisu shaytonga, erinmay g'ibating qilarlar. Do'st tutunib iblisu shaytonga, erinmay g'ibating qilarlar. Qo'rqmayin Xudoning qahridan, o'tarlar tuhmatning shahridan. Qaytib qolar aytgan bu ahdidan, erinmay g'ibating qilarlar. Qo'rqmayin Xudoning qahridan, o'tarlar tuhmatning shahridan. Qaytib qolar aytgan bu ahdidan, erinmay g'ibating qilarlar. Meni g'ibat qilganlarga aytar bitta so'zim bor. Men ham inson bolasiman, balki xatolarim bor. Yoshlik qilib bir adasam, o'nta qilib oshirmang. Asl yuzim bilib turib, siz atayin yashirmang. Menga qo'y safarini, birma birga bosardim. Kattaroq bir asbobga tillardan osardim. Zamon ko'tarmas, lekin mayli yaqin bormanglar. Assalomu alaykum g'ibatchilar, hormanglar. Erkak sifat xotinlar, xotin sifat erkaklar. Assalomu alaykum g'ibatchilar, hormanglar. Salom bering, lekin yaqiniga bormanglar. Assalomu alaykum g'ibatchilar, hormanglar. Qo'rqmayin Xudoning qahridan, o'tarlar tuhmatning shahridan. Qaytib qolar aytgan bu ahdidan, erinmay g'ibating qilarlar. Erinmay negativ yozarlar. Rahmat, rahmat, zo'r. Rahmat. Bu nima bu, nimaga qandoq sabab bo'ldi-yu shunaqa terma qilib o'sha g'ibatchilar haqida so'z qidira boshladingiz? Ha, g'ibatchilar faqat bu hayotda emas, bu ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p g'ibatlar. Bu paytda ham mashhur bo'lganmisiz 21-yilda? Ha, bu qo'shig'imiz mash qo'shiq bilan o'zi birinchi Elyorbek deganda mana shu bilan ko'rishganda ko'proq auditoriyani artist loyihasi ko'tarib berdik, yani Yalala bobo bilan. Lekin bundan oldin juda ham ko'p mana ozarbayjoncha qo'shiq aytganman. Unda ham ozgina bo'lsa ham boshqa auditoriya ko'rgan. Keyin Alisher Fayzi Qaldirg'och degan qo'shig'ini aytib chiqqanimda ham ko'pchilik ko'rgan. Keyin bu g'ibatchilarni qilganimda hali hozir TikTokda hali trend degan narsa bor. Trendga chiqsa bo'ldi, duet olib chiqishadi, raqsga tushib bir harakatlar bilan o'sha qo'shiqqa. Shu qo'shig'imga ko'p duet olishdi. Ha, trendga chiqqanda demi TikTokda? Trendga chiqib, shunga ko'p duet olishdi odamlar. Keyin o'sha paytlar masalan 2021-yil negativlar mavzusi o'sha TikTokda o'tirganimda ijod qilib kiraman desam, endi kommentariyda o'qib bo'lmaydi-da. Hali kurida turmaydigan gaplar deydimi, nima deydi? Shunaqa darajada bir
yomon gap, bir yaxshilik qilayotgan odam haqida ham yomon fikr, yomonlik qilsa ham o'shanga bilmayman odamlar ajoyib bo'lib ketgan hozir. Hammaga bor nega? Bir yaxshi bir odam yordam beray desiz, qilsiz, odamlar aytadi, ko'z-ko'z qilyapti, qilmasangiz shuncha puli bor qilmaydi deydi. Shunaqa bir negativ bir ko'p ko'ylaydigan odamlar haqida g'ibatchilar deyiladi ularni ham. O'tirib olib faqat shu klaviaturani bosishni biladigan odamlar. O'shalar haqida bir mavzu kelib qoldi-da, keyin o'zim yoshga harakat qilmaydim-ku, bo'lmadi, keyin Google'ga kirsam yaxshi bir uchta she'r chiqib qoladi. Terma qilib turadim. Uchalasini ham terma qilib shunday chiqarib yuborsam. Yo, lekin bir-birini ma'nosini to'ldiribdi. Mundoq agar bilmagan qo'shiqni bilmagan odamlar bo'lsa, o'sha avvalgi qo'shiqni, Tohir akaning qo'shiqlarini farqini bilmaydi-da, bir-birini to'ldirib ketgan. Shunaqa shu mavzuda bo'lib qolgan. Zo'r. O'sha boshidan papiru qilish nima deydi, qismatingizda bor ekan-da. Ko'p qo'shig'im shunaqa bo'lyapti. Ana oddiy misol she'r ham papuriydi. Ha, o'shani aytayapman-da. Qo'shiqlar ham papuri. Keyin mana shundoq ham o'sha mana shundoq deb u ham boshqa odamni Ravshan ekan qo'shig'i. Va yana papuri bo'lgan-a, adashmasam. U ham papuri bo'lgan. Zo'r aytgan shuni ham. Aytib berasizmi? Mayli. Keyin o'zi shu papuri qilgan odamlaringiz sizga bir qanaqadir bir shikoyat qilmayaptimi? Men bunday qilyapsan degan odamlar bo'lmadimi hozircha? Yo'q. Men Soat Sharif ustoz bilan ham bir aloqaga chiqish niyatim bo'ldi, chunki etadan keyin menga gap tegib qolmasin. Hamma kelyordi-kelyordi-ki, bizdan yosh katta dadamlar, masalan, sizlar bu qo'shiqni eshitib yurgansizlar, yoshlar sizniki deyapti, nima xijolat bo'lib ketyapman oxiri. Qatta intervyu olishsa yoki so'rab qolsa, bu ustozimiz Soat Sharifning qo'shiqlari. Qaysir Ariyadan olingan bu qo'shiq ham. Shu ustozni birinchi talqinida eshitganman. Ular ham juda zo'r ijro qilganlar. Juda zo'r ijro qilganlar. Birinchi marta qaysir bir shu taqdirlash marosimida eshitganman, jinni bo'lib qolganman. Rashid Namozov mana shundoq deb juda bir zo'r. Salomdan boshlayman, yengshimarib boshlayman. Dardingizni olgani, jon do'sti bardoshlayman. O'ynab kuling yoronlar, yosh qari mehmonjonlar. Dildan g'uborlar ketsin, mehribon qadrdonlar. Mana shundoq. Mana shundoq. Qarilarning ichida bir bola dono bo'lur. Bolalarning ichida bir qari bola bo'lur. Qarisi bor uyning hey, qarisi bor deydilar. Qarisi bor uyning hey, qarisi bor deydilar. Mana shundoq. Mana shundoq. Kavushim kanglamishim bolalarni kezgan kavushim. Kavushim kanglamishim tollarni kezgan kavushim. Sabzayı obi ravon tog'larini kezgan kavushim. Sabzayı obi ravon tog'larini kezgan kavushim. Men kavushim yo'qotdim laqalay bozorida. Men kavushim yo'qotdim laqalay bozorida. O'g'rilar olib ketdi yo xotini yo qiziga. O'g'rilar olib ketdi yo xotini yo qiziga. Hayyare sarası gümürler tolaning darası e çavandoz yigitning sarası qarang yalpomish narası kelsa ham qorajon jurası sir berma so'z bilmay to'rasi kelsa ham qorajon jurası e sir berma so'z bilmay to'rasi ana umringiz uzoq bo'lsin baraka toping rahmat gitarani kim sovg'a qildi gitarani o'taman dedingiz-da o'sha yesmir kelib qoldi Gitarani bir Farg'onali yaqin akam bor, Mansur aka degan odam. Bir kun davralariga chaqirdi, mehmon qilib, uka tanishamiz siz bilan zo'r ekan ovozingiz. 2 yil bo'lyapti gitaraga. Va anchadan buyon xizmatda ekansiz-da? Ha, men shu kollej paytidan boshlanganda 2 yil bo'ldi. Aytdi-da u odam
Bordum gitara bilan. Endi mana birinchi gitaram anaqa temir simli. Akustik gitara. Uni chalayotganimda bir 2ta 3ta simini uzdim. Men urib chalamadim. 3ta simini uzdim. Evkada da bir boshqa gitara oling. Mendan sizga bitta hozir ertaga sizga bittasi olib kelib beradi, podarka qiladi deydi. Endi to'g'risida hamma ham masalan aytaveradi. Faqat bir kun o'tadi xolos. Yaqinda bir Asror degan do'stimiz aytdi-yu, hamma kayfdi. U odam endi ichmaydi u odam. Prosa aytdi. Ha, xo'p dedim. Mayli, xo'p, xo'p bo'ladi aka dedim. Endi bunaqa ta'kidlar ko'pchilik bilmaydi. Yo'q, qarasam ertaga telefon bo'ladi. Elorjon qattasiz, shatta uyda otsam. Bitta odamga shunday bog'laning, gitarangizni tuzilishini ayting, qanaqa bo'ladi dedi. Dedim, aka rostdanmi sen? Bo'ldi, aytdimki. Qo'yolmaysizmi sen? Ey, yo'q dedim, mendan esdalik bo'lib qoladi sizga. Bo'ldi dedim, keyin tushuntirdim. Endi ishonasizmi aka? Mana joyda mana ikkita palasa turibdi yo'q. Endi shunisigacha tasavvur qilganman-da, men aytganman aka, bir so'rab ko'ring-chi, shunaqa joyda bir 3ta palasa turadi mana unisi bilan birga. Bormi-ku shunaqa narsa desam. Mana shuna chiroyli ko'rinadi ko'zimga, ham Nelonsim, ham Yamaha chiroyli ko'rinadi. Ozarbayjonlar ijodiga qiziqaman, ko'proq Ozarbayjonlar shunaqa klassik gitara bilan shug'ullanishadi. Keyin aytdimda bo'ldi-ku, rasmini tashlayapman, kiring Telegramga. Bitta tashuvdi, idealimdagi gitara. Yamaha turishi ham вообще богатый чиройли ko'rindi. Ey aka, xuddi shu dedim, rangigacha topibsiz aka dedim. Jo'natdi, birinchi keldi endi. O'sha kuni telefon keldi, men bo'ldi, kelgan bo'lsa keling uga bir ovozni eshitaylik gitara bilan o'zingiz. Bor akalar bilan yana yaqindan yana ham qalin bo'lib tanishib. U odamning yordami ko'p bo'lgan menga. Endi ko'p yordami tekkan, masalan, o'zim hayotimda ham ko'p Toshkentga kelganimizda ham masalan yordam qilgan bir endi baribir birinchi kelganmiz, musofir bo'lganmiz, joy muammo. Endi studentni bilasiz, joy topish olishi вообще qiyin. Keldida qatta turadigan joylar ham bormiz. Hozir qidiryapmiz. Sen bo'ldi-ku, yig'ishtir boshqa ishlaringni. Hozir bitta odam sizga kalit topib beradi. Bizga ashyo turib yashavoringlar. Juda ham ko'p yordam tegan. Masalan, men Samarqand viloyatiga, Samarqand shahri Urgutga tanilishimga ham o'sha insonning yordami bo'lgan. Ko'rib turgan bo'lsa, Mansur aka Abdushi. Umringizga bo'lsin. Rahmat kattakon. Ali, sababchi insonlar. Albatta, albatta. Shunaqa insonlar juda ko'p. Mana shunaqa paytlarda bu deylik bir bundan 10 yil o'tar, 20 yil o'tar. Kerak bo'lsa butun dunyo bo'yicha mashhur yulduzga aylanarsiz. O'sha paytda ham sizga yordam bergan har qanday insonni bir marta bo'lsa ham eslab o'ting. Bu oqibat sizdan ham keyin o'rganib sizga bir ustoz deydigan odamlar ham shu an'anani davom ettiradiganlardan bo'ladi, xudo xolasa. Bu insonlar esdan chiqarib bo'lmaydi. Mening hayotim rosa ko'p yaqin menga yordam bergan insonlar. Ishonasizmi, masalan, hozirgi paytga kelishimga endi bilmayman. Bunday bir-biriga ulanib ketadi-da, zanjir-zanjir. Har bitta inson bir-biri bilan tanish mening hayotimda, mana shu paytga kelgunimcha. Masalan, u oboradi, bu bilan tanishtiradi, bu oboradi, u bilan. Shunaqa-shunaqa bo'lib bir Xudo ham yo'limizni ochib qilgan, albatta birinchi o'rinda ota-onaning duosi bilan. Albatta, ilohim xayrli bo'lsin. Niyat o'zi maqsad aniq bo'lsa va albatta to'g'ri bo'lsa, niyat yaxshilik bo'lsa, hamma narsani oldingizga shundoq olib kelib qo'yaveradi. Shunaqa. Faqat hayron qolib o'tiraverasiz. Men rosa hayotimda ko'p hayron qolganman aka. Shu maktabda o'qib yurganimda kollejga kirishimi tushimda ko'rardim. Hali niyat qilardim, odam hayotdan o'tkazadi masalan. Kollejda yuraman, matlarda o'tiraman. Keyin Toshkentga kelaman, Toshkentga o'qishga kiraman deb kollejda birinchi kursda aytganmanda Toshkentga birinchi borsam qiladigan ishim men uchun eng oddiy nima deydi? Niyat bo'ladi odam, mana shu ishni qilaman borsam. Ko'rish orzu bo'lgan, biroq Toshkentga doim kelardim, ish bilan aylanmasdan ketib yuraverardim. Birinchi boramanda mana Toshkentda eng chiroyli masjid, Minor masjidi bor. Juda ham televizorda faqat bilsangiz o'shani reklamasini qo'yishadi. Shunaqa chiroyli ko'ringanda o'shga borib birinchi namoz o'qiyman deganman. Xudoga shukr, student bo'lganimda kirib ashyo o'qiyman. Student bo'ldingiz. Abituriyentlik andaqasida safidasiz degan xabar kelganda Toshkentdan to'g'ri kelganmiz, kvartiraga joylashib, kechqurun ketdik bolalar bilan boramiz. Hammamiz endi haligi boshimda sajdaga qo'yganingizda o'zingiz o'sha niyat qilgan paytingiz esingizga tushargan. U paytda bu payt tushardi esga. Shunaqa bir holat bo'lgan. Juda ham ko'p hayratda qolganman bu Xudoning mo'jizasi. Albatta, shuning uchun niyatni, maqsadni har doim to'g'ri qo'yib, yaxshi niyat, yaxshi maqsad qilish kerak. Xo'p, eng oliy maqsadingiz nimada? Eng oliy maqsadim birinchi o'rinda shu
ota-onani rozi qilish, ota-onam rozi qilish. Endi har bitta bolani ham, yosh boladan ham so'rasiz, katta yoshlikdan ham so'rasiz, hajga olib borishni niyat qiladim. Mani birinchi niyatim hozir eng katta qilmoqchi bo'lgan ishlarimdan bittasi ota-onamni hajga olib borish. Sog'lik, salomatlik, kuch-quvvatga to'lib turgan paytda bitta ziyorat qildirib, undan keyin ham olib borish niyatim bor. Xudo xolasa. Shunaqa niyatim bor. Keyin agar bu san'at tomonidan oliy maqsad bo'ladigan bo'lsa, o'zimda yaxshilik qoldirmoqchiman. Masalan, endi bu gapim minnatli emas, bu ko'z qilish emas. Mana Sardor Rahimxon qanaqa bo'ldi? Sardor Rahimxon san'atni tark etib, bu chiroyli yo'lga o'tdi. Men ham shunaqa birovlarga ko'z qilib qanaqadir ma'noda berish emas. O'zimga yarash shunaqa niyatim bor. Ertadan keyin bitta insonga turtki bo'lay, o'sha inson meni gapirib yursin masalan. O'sha odam menga yordam berganda deb gapiradiganlar soni ko'payishini xohlayman. Shu odam bo'ldi, mana Xudoga shukr, rizqimiz tayyor. Ish bilan ta'minlashni yaxshi ko'raman. Odamlarga ish berib ko'proq shunaqa niyatim bor. Biznes ham qilmoqchisiz-da, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Nasib bo'lsin. Yaxshi, ilohim niyatlaringizga yeting, hammasiga yeting. Ha, endi juda ko'p o'sha hali aytib o'tdim, boshida ham sizni kuzatuvchilaringiz, muxlislaringiz juda ham faol, aktiv ekan. Xayrli va davomli bo'lsin. Va juda bir talay savollar qoldirishgan. Men imkoniyat qadar hammasini yozib olishga harakat qildim. Tez-tez javob bersangiz ham bo'lar bu yerda. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, Zo'r TV ishchilari bilan urushganingiz rostmi? Deyishdi. O'sha hali aytgan gapim, ozgina tortishib qolganmi, o'sha boshida kirganda. Tushundim. Bloger Osmona begimni sevasizmi deyishdi. Bloger Osmona begim? Jizzaxli qizni aytma, aytayapti menimcha. Yo'q, yo'q. Bilan sevishmaymiz. Lekin yaxshi qiz. Ijod tomonidan. Tushundim. Nega tezda qimmat bo'lib qoldi to'ylarga, birovlarga deyishdi. Bunga hali siz ham savolga javob berdingiz. To'g'ri, to'g'ri. O'sha har bitta endi bu tomondan masalan harakat qilayotgan bo'lsa, mana o'zingiz aytdingiz-ku haliginda 100 ta odamga bir vaqt o'zida borib berish iloji yo'q. Masalan, ularga yo'q degandan ko'ra nasib bo'lsa o'sha insonlarga yaxshi kunda xizmat qilamiz. Uncha stavka berish shart emas, agar chin ko'ngildan xohlagan bo'lsa. Hozirgi paytda nima deydi? O'zimizga, ijodimizga sarflaydigan payt. Mana aytdim-ku, meni prodyuserim yo'q. O'zimga o'zim tikaman. Homiylari yo'q hech qanaqa. Homiyimiz yo'q shunaqa. Va homiylari bo'lishini ham xohlamaydilar. O'zlariga o'zlari harakat qilib oyoqqa turyaptilar. Bu ham qaysidir ma'noda juda to'g'ri. Endi homiy bo'ladigan bo'lsa, o'zlarining erki, bari ijodkorda erkinlik birinchi navbatda va o'zlarining erki qaysidir ma'noda bo'g'ilib qolishi mumkin. Menimcha shuni o'ylab homiy takliflar bo'layotgan bo'lsa kerak, lekin rad qilyapsiz. Men misol uchun Munisa Rizayevani ham hozir yo'q, taklif uchun rahmat deyaptilar, lekin rad qilishga majburman deyaptilar. Xo'p, yaxshi. Ha, ananaviy ijodkor sifatida ham sizni ko'ramizmi? Xudo xolasa. O'zi imkoniyatlaringiz qanaqa? Ananaviyda men o'qiganman. Ananaviy ijrochilikda o'qiganman. Hozir ham o'qiyman, lekin ovoz imkoniyati tomonidan men to'la tekis ananaviy uslubda yetkazib bera olmayman odamlarga. Tushunarli. O'zim yo'nalishim bor, masalan, maqom yo'nalishida yetkazib berishim qiyin. Tushundim. Samimiyat uchun rahmat kattakon. Ha, san'at kollejida o'qigan paytingizda gitara bilan qo'shiq aytishingizga qarshi bo'lgan ustozlar bo'lgan ekan. Va birgina ustoz bu ishingizni qo'llab-quvvatlagan ekan. Shu rostmi? Bu savolni bergan Dilshod Toshaliyev. O'zingizga katta rahmat, chunki bizga hech qarshilik qilmagansiz. Ukalarim bos degan inson mana shu savolni qoldiribdi. Yo'q. Bizi kuratorimiz bu odam. Ha. Kurs rahbarimiz bo'lgan. Doim masalan tashqarida gitara chalasak, tamburchi olsang bo'lmaydimi? Shunaqa bir nimalar bo'lsa, tek qo'yishur, bosinglar ukalar deb o'sha odam bizga turtki bo'lar. Bunaqa insonlar ko'p, ustozlar orasida ko'p bo'lgan, yordam berganlar. Zo'r. Turkmanistonlik muxlislaringiz ham ko'p ekan. Sizga alohida alangali salomlarni, yaxshi niyatlarni yozib qoldirishgan. Endi bitta umumiy qilib aytayapman. Juda ko'p o'sha boshqa chet davlatdan ham muxlislaringiz ko'p ekan. Ular hammasi sizga minnatdorchilik bildirishgan. Shu chet el deganingiz uchun Xudo xolasa iyun oyida Sankt-Peterburg shahrida konsert berish rejamizda bor. Chaqirishga mana shu iyun oyida. Iyun oyida. Iyun. Nasib bo'lsa Sankt-Peterburg shahrida va undan keyin Moskva shahrida. Undan keyin boshqa bir davlatlardan ham niyatimiz bor. Musofir do'stlarimiz uchun, akalarimiz uchun borib chiroyli xursand qilib kelish niyatimiz bor. Rejada bor. Niyatlaringizga yeting, ilohim. Xo'p, xarakteringiz jihatidan kelib chiqib
bu aytadigan bo'lsangiz, ko'proq otangizga o'xshaysizmi yoki onangizga? Dadamga o'xshayman. Dadangizga. Chunki ayam juda ham qattiqqo'l inson. Dadam ko'p narsaga mayli qo'yardi. O'sha tomonlama, lekin onamga o'xshayman. Masalan, mayda narsalarga ham e'tibor qilaman-da, lekin xarakter tomonidan ko'proq dadamga o'xshayman. Yaxshi. O'zingizga bitta so'z bilan ta'rif bering. O'zimga bitta so'z bilan ta'rif bering. Masalan, mana shu o'ylantirdi lekin. Bitta so'z bilan. Qanaqa insonsiz misol? Endi bilmadim aka. Xo'p. Yaxshi bo'lishga harakat qilaman. Ta'rif savol, yaxshi savol bo'pti lekin o'ylantirib qo'ydi. Xo'p. Quvnoq deylik masalan. Quvnoq insonman masalan. Hamma narsaga kulib, yaxshilik bilan bir yengishda harakatda bo'laman. Qiyin paytlarda o'zingizga qanday motivatsiya berasiz? Qiyin paytlarda o'zimga motivatsiya qanday olaman men? Masalan, do'stlarim bilan gaplashaman ko'proq. Akam bilan gaplashaman. Ko'proq akam bilan gaplashaman. Demak, yaqinlaringiz bilan gaplashib kuch olargansiz-a? Maslahat ko'proq olaman. Men ishongan odamlarim, 4-ta, 5-ta insonim bor. Oilamda, tashqarida yaqin do'stlarim. O'shalardan yaxshi maslahatni olaman, o'shalar gapiga quloq solaman. Chunki odam bir tashvishga yoki biror narsa berilib qolgan payt hech narsani qabul qilgisi kelmay qoladi. O'zi o'ylayotgan narsalar noto'g'ri bo'lishi mumkin. Shu narsadan men bilaman, o'rtoqlarim tashqaridan qaraganda to'g'ri baho berishadi. Yaxshi, zo'r. Qo'shiq aytishdan boshqa ish ham qo'lingizdan keladimi? Qo'shiq aytishdan boshqa ko'p, masalan, endi agar ish bo'lsa, masalan, oiladagi ishlardan ham yer chopishni bilaman. Yo'q, bu kasb deylik. Ha, kasbdanmi? Bizni kasblardan akam bilan paytida biz trenovka qilib yurardik. Men Doniyor akam kichkinagan sportsmen, o'sha shug'ullantirish yo'q, menimcha kasb tomonidan menimcha yo'q. Boshqa yo'q. Yo'q. Ha, ilohim, shu yo'nalishdan o'zingiz baxtingizni o'sha nima niyatlaringiz bo'lsa, hamma shu niyatlaringizga yeting. Hunar bo'lsa, masalan, bir ikkita hunarlar, masalan, remont ishlarida, masalan, boshqa ishlarda. Ha, shu hunar aytayapman-da men. Ha, bu masalan, bu kasb hunarga kiradi endi. Yevroremont shunaqa narsalar bilamiz, qo'limizdan keladi. Xo'p, yaxshi, bu professional darajadami? Ya'ni pul topa oladigan darajadami? Sotuvchilik qo'limdan keladi, paytida ishlaganman ham. Nima sotgansiz? Dadamlar daraxtdan anjir, keyin molimiz bor, molimiz bo'lardi, hozir ham bor. Sutini sog'ib qatiq qilib, men mahallalarda aka 8-sinfli, 9-sinfligimda birinchi kursda ham qatiq keldi, anjir keldi deb baqirib yurgan bolamanda. Shunaqa qo'limda sotuvchilik ham, ayron sotganman, semchiga sotganman, shunaqa. Zo'r, zo'r. Ko'p ko'rindi, hey. Hayotingizda bo'lgan eng kulgili voqeani so'rashibdi. Shu savol bo'lishini bilardim. Endi eng qizig'ini aytayman aka, nima bo'lgan? Endi balki bu efir, bu televideniye efir emas, aytsa bo'laveradi. Albatta. Xizmatga chiqib yurgan paytimizda endi shunaqa davraga kirib qoldim, bir ichkilik davrasi. Shunaqa bir mana pivo degan nimada katta butulkasi bo'ladi-ku. Akalar endi maza qilib ichib o'tiribdi-da. Keyin bitta qo'shiqni boshladim-da, hali akalar maza qilyapti. Orasida bittasi bor ekan, endi вообще emotsiya berilib bo'lmay ketar ekan-da. 2 yil oldin bo'layotgan ish. Qo'shiq aytib, baqir-chaqir qilib o'tirib, haligi joyda bitta zo'r azartli gap qo'shib, haligi odamning ismini aytib ketdi. Vau, bitta irg'ib turib olardi. Shu oldida kurishga turgan bo'lsa, endi tishi protez ekan-da. Suv ichiga protez, baqirganda tish tushib qoldi-da. U joyda endi na qo'shiq ayta olaman, na bir gitara chala olaman-da, qotib qolganman dedi. Ushlab turibman, kulyapman. Aka xijolat bo'lib ketdik yani. Endi bilmadim. Eng qiziq holatlardan bittasi shu. Keyin ko'p, hozir ham masalan xizmatlarga borsa ham qiziq holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Ismimni noto'g'ri aytishlari qiziq menga. Nima deb aytishar? Administratorimizga chiqardi, masalan, ko'p oldida bo'lamanda gromkaga qo'yadi. Elbek dedi-da, kim bu gapiradi? Ha, men adminman. Qani ukam dedi. Kim bo'lasan? Men rodnoy akasiman. Qanaqa ismini bilmayapsiz, Elbek deyapsiz, qanday radni akasi bilan. Shunaqa narsalar ko'p bo'ladi. O'zim ham kulaman keyin. Yaxshi. Elmurod ham bo'lish, Eldor deydi. Demak, yana bitta papuri. Azarbayjoncha. Azarbayjoncha. Urushcha aralashgan shunaqa. Sha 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 hol jamolim, ja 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 jamol bo'lib
şer şahal cemal cece cemal olumri la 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 bir şerabi tuz tuz zumal olum açılı kızdım Selman'ım duray sen güzel kızdı güzel hanım duray sen açılı kızdım Selman'ım duray sen güzel kızdı güzel hanım duray sen ay sen zarif kızı zarif tel kimi o kalbime ahır benim sel kimi yoktu güzel bacıda bu ay sel kimi karanfilim durey hanım duray sen açılı kızdım Selman'ım duray sen güzel kızdı güzel hanım duray sen bir yarı var acının onun adı Gülnar edi bir yarı var acının onun adı Gülnar edi yüzü aydan da güzel göz kaşı kalkar edi bu mahnı yazarımda canım eller edi bir yarı var acının onun adı Gülnar edi bir yarı var acının onun adı Gülnar edi yüzü aydan da güzel göz kaşı kalkar edi bu mahnı yazarım da canım eller edi seni ben uşak vakti acılamışam bilmemişem hele de indi niye can uzuma gelmemişem aziyet çekme gitmeyin su tuta olmamışam ne sevesin ayın han papanın gül balası ne sevesin ayın han papanın gül balası gez dolan kafe restoran papanın gül balası gez dolan kafe restoran papanın gül balası papan olmayıp senin can papanın gül balası papan olmayıp senin can papanın gül balası özü biçirmi güleyim bir tan suyum yıkayım kayt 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 со салон вино и водка наливай пасовка в дымлей лей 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 за пьюную месси за кайфую месси за пьюную месси за кайфую месси под утро похмеленца снова скажем это просто кайф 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 я сам пою не думаю до наркома каждый вечер я бываю ресторан редко пью стакан, редко пью только один стакан. Водка, месси, сигарет американский. У меня жигули сигнал итальянский. Водка, месси, сигарет американский. У меня жигули сигнал итальянский. Эй, яшин. Койл, койл. Катта юрагиз учун, чин сөзлөр, рост сөзлөр учун катта рахмат сизге. Daxolisi ijodingizlar Berd Muhammad aytgandek zo'r bo'lib ketadi. Inshaalloh. Ha, endi hozir ham zo'r endi aytmoqchimanki o'sha siz aytsangiz zo'r bo'lib ketyapti. Xudo xolisa nasib bo'lsa. Ayni paytda misol uchun mana hozir artist loyihasi ketyapti bu yoqda. Bilamiz katta loyiha, ham keyin bu yerda faqat bitta o'zingizni chaqirib nima deydi, syomka qilishmaydi. Jamoa ishiydi, katta jamoa va hakamlar ham ular ham ishi juda ham ko'p. Hammasi taniqli, mashhur insonlar. Kun tartibingizni qanaqa mo'ljal qilyapsiz? Hozir juda ham kun tartib chalkashib ketgan, chunki biz endi yoshlik qildik, bilmadim, bir oy oldin may oyini xizmatlarni to'ldirdik. Hozir mana iyunga chiqayotdi, endi shoshilmadik. Biz to'xtab turinglar, iyun kirsin. Sekin-sekin olamiz, chunki artistdan ham bo'shaymiz, endi sessiya boshlanib qolishi mumkin o'xshaydi. Keyin men o'sha yaqinda shunaqa holat bo'ldi, 12-chi kunga, ya'ni o'sha 12-chi kuni ham syomka bo'lyapti qarang. Artist loyihasini syomkasi. Ham men Ramazon oyidan oldin bitta odam menga ishonib, "Uka, niyatda yaxshi niyatda to'y boshlaganmiz. To'yimiz o'zingiz xizmatda bo'lasiz" aytdi. Endi xo'p dedimda bir 12-chi kunga, 12-chi may kuniga 6 kun, 7 kun qolganda 10 kun qolganda ekan. 10 kun qolganda 12-chi kuni syomka dedi artistlar. Endi bilasiz, syomkaga biz o'sha o'zingiz aytgandek bir kishi uchun hech qachon tikilab bermaydi. Xalq artistlari ham kerak bo'lsa o'sha kuni kelib o'tiradi-da syomkada xizmatini tashlab. Men ham majbur bo'lib qoldim oxiri. Shunaqa kunlarim 3 kun bo'ldi. Men boshna xizmat kun, syomka kunini aytdi. 12, 19, 26 hech narsa olmaylar dedi. Keyin 19-chi kuni men Navoiydan 18-19-chi kuni Navoiydan juda katta gala konsert oldik. Stadionda Xayr maktabim nomli bo'lyapti, bilmadim. Kelmasanglar bo'lmaydi deyotgan odam endi bir 3-4 odamdan men kechirim so'rab kecha kun telefon qilib, akalar shunaqa holat bo'ldi. Ming bor uzr. Ular to'g'ri tushundimi?
Rosa xafa bo'lib to'g'ri tushunishdi. Rosa xafa bo'lib to'g'ri tushunishdi. Sirkib, qarg'ab. Sirkib. Masharing bo'lsin, sana deyishdi. Endi men ham to'g'risi o'sha insonlardan uzr so'rayman. Ozgina shoshqaloqlik qildi, bilmadimmi? Yaxshi kunlar endi, Xudo xolasa ko'p ko'rishamiz hali. Bu artist loyihasi 3 ta bosqichdan keyin uje tugaydi. Men doim xalq ichidaman endi. Xalq ichiga kiramiz. Artistlar g'olib bo'la olmasangiz, kayfiyatingizga bu qanaqa ta'sir qiladi? Artist loyihasida birinchi o'rinda olmasam ham, men o'zim uchun g'olibman. Masalan, menga qanaqa katta yutuq berdi bu artist loyihasi. Hatto birinchi raqamni o'zi u hech narsani hal qilmaydi. Qaysi ma'noda qog'ozda hal qilish mumkin, lekin xalqni qancha odamni mana e'tiboriga tushmana, oddiy misol bu yerda o'tirishim ham siz o'sha artist loyihasidan tomosha qilib chaqirgansiz. Bu katta sabab bo'ldi. Men hech qachon xafa ham bo'lmayman. Misol uchun haydab chiqarib yuborishsa ham yoki yutqizdingiz bo'ldi endi desam, hech qachon xafa bo'lmayman. Chunki men birinchi o'rinda oladigan odamni oladiganini oldim erta kunda. Birinchi yana ham birinchi kasting kuni olganman u narsani. Xudo berdi. Shuning uchun men hech xafa bo'lmayman agar bu loyihadan chiqib ketadigan bo'lsam. O'zi o'zingizga haqiqiy yozdi raqobatchi deb kim bilyapsiz? Raqobatchilar ko'p. Men hali aytgandek konkursant bola emasman. Men shu davralarda aytib yurgan, uski klublarda chiqib yurgan bolaman. Konkursni qo'shiqman yo'q, lekin hatto juda ham kuchli bolalar bor. Musa Marat yaxshi bola. Mamambey degan bola, Malika degan qiz, Muhammad Ali degan akamiz, Husnidaxon, keyin Hojakbar Ro'zmetov, Boriya Yunusov bor. Ular hammasi kuchli bolalarda. Endi men o'zimga eng kuchli deb biladiganlarim Musa. Musaning ijodi juda ham kuchli, ovozi nimadi, tembri вообще zo'r. Hojakbar Ro'zmetov, ustozoda san'atkor. Ijodi ham zo'r. Boshqacha yo'nalishda. U ham o'sha milliyligiga yaqin yo'nalishdan zo'r qilman hozir. Qatga qarasa TikToklarda ham shu suv keladi mo'ridan, shu qo'shiqlari zo'r. Zo'r ketyapti o'sha bolalar. Endi biz sahnada men anaqa bo'lsak ham bir-birimizga qarshi anaqa qiladigan bo'lsak, hayotda juda ham yaqin aka-ukamiz, do'st biz ular bilan. Yaxshi muomaladan hech kim chiqib ketsa, hech kim xafa bo'lmaydi bu loyihada. Chunki hammaga beradiganini berdi. Hamma g'olib bu ko'rsatuvda. G'olib nima bilan taqdirlanadi? G'olibni men boshida eshitganimda endi 5 yillik prodyuser bilan shartnoma deyilgan. Mancha bu o'sha yutgan odam o'zining xohishiga ham qo'yib berilsa kerak. Hali o'zi bu ko'rsatuvda qatnashganing o'zi senga yaxshi g'oliblik, u mukofot degan. O'shaning uchun men hech nima berishga qiziqmadim. Xo'p, bu ma'lumot ham juda ko'pchilikka nima deydi, bir motivatsiya bo'lib xizmat qilishi mumkin. Albatta bu intervyumizni san'atkor bo'laman. Umuman o'zi har qanaqa yo'nalishdagi insonlar ko'rsa ham, menimcha o'ziga ancha motivatsiya bo'ladi, foydali bo'ladi, xudo xolasa. Mana show biznesga kirib kelganingizdan, umuman san'atni boshlaganingizdan buyon bugungi kunga qadar, aynan shu kungi kunga qadar o'zingizga necha pul investitsiya kiritdingiz? Ya'niki qancha pul sarfladingiz o'zingizga? San'atga kirishimgami? Bilmadim. Pulni hisoblamagan ekanman, masalan, ko'p pul sarflamaganman. Pul sarflagan bo'lishi mumkin, masalan, gitara olib, gitaraga narsa olib, masalan, yoki bir qo'shiq yozdirib, kim endi san'atkorga ko'proq stil. Shunaqa, lekin men qaysi katta pulni olib turib, mashincha tikib eslanmas ekanman. Bu zo'r. Bu shuni men o'zim bilib turib savol berdim. Aynan shunaqaligini bilib turib. Ya'niki o'zi bugungi kunda Xudo xolisa, avvalo Alloh aytgani, o'zida haqiqatdan iste'dodi, qobiliyati bo'lsa va albatta boshqalardan ajralib turadigan bir qanaqadir bir xarakteri, bir odati bo'lsa, unga juda katta pul kerak emas o'zi. Hamma yo'nalishda ham o'zini namoyon qilish uchun deylik bir avvalgi holatlarga, avvalgi show biznesga qarab qaraganda anchagina hozir oson bo'lgan. Mana oddiygina bir qahramon oldimizda o'tiribdi. Aynan shu savollarimizga, o'sha holatlarga javob bo'la oladigan qahramon oldimizda o'tiribdi. Rahmat. Zo'r. Samimiy bo'lish kerak bo'ldi. Albatta. Eng avval o'sha samimiylik. Odam bilan ikki marta gaplashib tur qanaqaligini bilsa ular, masalan, bir yuzma-yuz baribir odam gaplashib ko'rish kerak, masalan. Biz hamma xafa bo'ladi, Instagramda yozsa yozmaysiz, primoyda endi 1000 ta odam ko'radida, 500 tasiga javob berasiz, 900 tasiga javob berasiz, 100 tasiga agar bitta gapiga javob bera olmasangiz, dunyodagi eng yomon odamsiz bo'lasiz. Yoki yozganida. Men o'sha odamlarga aytaman,
endi bu yaxshi gap, yaxshi ma'noda aytayapman. Shu menga bir qarshi fikr et, fikr bildirayotgan odamlar shu telefonimni beray, men nomimdan bir kun qani gaplashib ko'rsinchi deyman-da. Oson emas, shunaqa. O'shnaqa narsalarni o'sha odamlarni eltaman biz masalan. Odamimizda oddiy kibrlanish, boshqa narsa kerak emas. Men o'zim buni yaxshi bilaman, kibrlangan odam qayerga ketishini yo'q boshqa. Endi baribir odamlar ko'zida baribir kibrlandi bu bola, zvezdani yoqibdi degan narsa bo'ladi. Mayli kim qana fikrlasa ham, biz o'zimiz uchun bilsak bo'ldi. O'sha odamlar bir kelib, yaqindan gaplashsa, balki fikri o'zgarar. Albatta. Ya biz endi unaqa hech qanaqa bir holat sezmadik, kibr yoki o'zingizdan ketish yoki nimadir boshqa birorta holatni sezmadik. Ilohim, o'sha xalqlar do'stligi san'at saroyida bir oylab konsert berganingizda ham xuddi shunaqa holatda o'zingizni o'zgartirmagan holatda qoling. Nafaqat O'zbekiston balki dunyo yulduzi bo'lish nasib etsin. Eng muhimi oliy maqsadlaringizga yetib, o'sha ota-onangizni rozi qilib, duolarni olib yurishdan hech qachon charchamang, to'xtamang. Rahmat. Alloh madadkor bo'lsin. Rahmat. Bitta yaqin akam gapini aytib o'tsam ma'lum. Toshkentga birinchi kelganimiz mana yaqin akam bor, Nodir aka degan odam, Shukr aka, Nodir aka. O'sha odamdagi Nodir aka bitta savol berdi. Uka dedi, bu hayotda siz shioringiz bormi dedi. Ya bir maqsadingiz bor, maqsad bor aka, o'sha gapni aytdim. Shiorchi dedi. Yo'q, endi shior kelmayapti-da. Masalan, shior yashash, yaxshi yashash deb aytibmi? Yo'q, odamning bitta shiori bo'lish kerak ekan. Va bitta maqsadi bo'lish kerak, oldiga qo'ygan rejasi. Sizni shioringiz bitta narsa bo'lsin dedi. O'shanda uka hech qachon hech kim oldida yuzingiz yomon ham bo'lib qolmaydi, hayotda qoqilmaydi degan. Nima desam, har doim yotishdan oldin dedi, bir o'zingizga shunaqa savol bering dedi. O'sha narsa sizga shior bo'lib qolsin. Bugun Xudo uchun men nima ish qildim degan bir savolni bering dedi. Masalan, oddiy misol aka, mana bugun siz bilan intervyu qildik-da, qaysi odamlar mana oddiy misol ona haqida aytgan qo'shig'imizni eshitib onasini yo'qlasa, bu onani yo'qlash ham bir Xudo roziligida. Albatta. Men o'sha bugungi savolimga, o'sha o'zimga doim kechqurun beradigan savolimga mana javob. Rahmat. Bundan tashqari. Zo'r bo'ldi. Intervyumiz ham zo'r bo'ldi. Rahmat. Ijroingizga endi gap bo'lishi mumkin emas. O'sha sizning e'tiroflar qilishdiki, biz chorladik bu yoqqa. Va albatta taklifimizga yo'q demasdan vaqt ajratib kelganingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat. Alloh hamisha madadkor bo'lsin. Hali intervyularimiz endi boshlandi siz bilan. Xudo xolasa. Bu yoq davom etar, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Rahmat.